بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته tarixiy suhbatlarimiz tarix borasidagi suhbatlarimizning bugungi kungi navbatdan tashqari desak ham bo'ladi dolzarb mavzularga aloqador bo'lgan Quddusi Sharif to'g'risida suhbatlashishlikni niyat qildik. Quddusi Sharif to'g'risida uning tarixi, bino qilinishi, kimlar tomonidan bino qilingan, kimlar tomonidan buzilgani, yoqilgani, shunga o'xshagan mavzular to'g'risida qisqa-qisqa to'xtalib o'tishlikni o'zimizga ma'qul deb bildik. Biroz internetimizda muammo bo'lsa, qayta ulanamiz. Hozircha menimcha yaxshi. Bir qotib qoldi, yana ulandik shekillik. Xo'p, Masjid al-Aqso nomi bilan bugungi kunda tanilgan Quddus ning qalbi hisoblangan Falastin yerlarida ya'ni kartada joy olgan joyning tarixi to'g'risida gaplashamiz. Aqso bu barcha kitobiy dinlar nazdida muqaddas makon hisoblanadi. Deyarli aksar payg'ambarlarning chiqishi, payg'ambar bo'lib saylanishi, Alloh subhanahu va taolo tomonidan vazifalanishi Aqsoda, Aqsoning atrofidagi voqealar bilan bog'liq. Shuning uchun tarixiy iqtiboslarda shunday gaplar bor. Quddusning har bir toshi yo Injilda, yo Tavrotda, yo Qur'onda zikri kelgan iqtiboslardir degan bir chiroyli gaplarni gapirishadi tarixchi ulamolarimiz. Masjid al-Aqso hali aytganimizdek butun dunyoda, butun yer yuzida eng katta masjidlardan biri hisoblanadi. Sohasi, ya'ni kengligi, maydoni kengligi jihatidan. Bugungi kunda, hozirgi kunda 144 ming metr kvadratni tashkil qiladi. 144 ming metr kvadrat joyni Masjid al-Aqso deyiladi. Bizda bizni o'zimizda ham juda ko'p joylarda ommaviy axborot vositalarida odamlarning Masjid al-Aqso to'g'risidagi fikrlarini bayonida ko'rsangiz, Masjid al-Aqso desa bitta masjidni nazarda tutishadi. Ba'zilar o'sha nomi Qubbati Sahro nomi bilan tanilgan sariq qubbalik masjidni Masjid al-Aqso deb yurgan bo'lsa, bu xato deganlarning ham fikrlarida xatolar bor. Ya'ni o'sha sariq qubbalik saliq masjid Masjid al-Aqso emas, aslida mana bunisi Masjid al-Aqso deb qora qubbasi qora bo'lgan masjidni ko'rsatishib, mana shu Masjid al-Aqso emas deyishadi. Bu ikkala fikr ham noto'g'ri. Aslida Masjid al-Aqso nomi bilan tanilgan yerning kengligi mana aytyapmiz 144 ming metr kvadratni tashkil qiladigan devor bilan aylantirib urilgan va uning ichidagi barcha masjidlar, qubbalar, ravoqlar, boblar hammasi Masjid al-Aqsoga tegishli kiradigan soha hisoblanadi. Xuddi haramni bilamiz. Haramni chegarasini ichida hammasi haramga dohil bo'lgani singari Masjid al-Aqsoni ham shunga o'xshagan katta bir doirasi bor. O'sha doiraning ichidagi barcha yer u tosh u qum u uning padvali bo'lsin, ya'ni kavlab tagir bo'lsin, uning usti bo'lsin, yer osti, yer usti barchasi Masjid al-Aqso deyiladi. Siz bizga ko'rsatilayotgan sariq masjid va ustidagi qora qubbasi bor masjidlar, bular payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan keyingi davrlarda musulmonlar, musulmon fotihlar tomonidan qurilgan. Inshaalloh vaqtimiz yetsa, ular haqida alohida gaplashamiz. Demak, Masjid al-Aqsoni ichida Qubbatus Sahro, Masjidul Qibali, o'sha bizga ko'rsatilayotgan qora ustiga ya'ni
qubbasi qora qilib ko'rsatilayotgan masjidning nomi Masjidul Aqso emas. U masjidning nomi Masjidul Qibali deyiladi. Ya'ni qibla tomonga eng yaqin masjid. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning tashabbuslari bilan qurilgan u masjid. Eng qiblaga yaqin masjid. Shu masjiddan turib xutba o'qiladi, qolgan orqadagi hamma iqtido qiladi. Masjidul Qibali deydi. Yana Al-Musalla Marvani degan joy bor. Bu ham Masjidul Aqsoni ichida. Yana bir qancha belgilar, alomatlar, ajoyib bir narsalar bor. 200 dan oshiq inshootlar, binolar, ibodatxonalar bor. Bu Masjidul Aqsoni ichida. Musulmonlarni nazdida, demak, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan Imom Buxoriy va Muslimda rivoyat qilingan hadisda Abu Hurayradan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, la tushaddur rihalu illa bi salasatil masajid deganlar. Ya'ni rihal otni bog'lashlik, tayyorgarlik qilib, savob umidida safarga chiqaman deganingizda 3 ta masjid bor. Savob umidida, men shu savob olaman, Alloh buyurgan, Alloh menga savob berishlikni va'da qilgan degan ma'noda otni bog'lab, safar tadorigi bilan ziyoratga, umraga, hajga yuriladigan masjidlar 3 ta deganlar, Masjidi Harom Makka mukarramada joylashgan va Masjidul Aqso deganlar va Masjidi Hada deganlar, bu Madina Munavvaradagi masjidni ko'rsatib. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo Masjidul Aqsoni Masjidul Aqso nomi bilan nomlagan. Qur'oni Karimda Masjidul Aqso nomi zikr qilinmasdan oldin uni Baytul Maqdis nomi bilan yoki Baytul Muqaddas nomi bilan zikr qilingan. Qur'oni Karim bunga 3-chi nomni musulmonlarning lug'atida, Qur'oni ilohiy kitobida buni alohida zikr qilgan. Isro surasida Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahu alazim. Ya'ni Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning Miroj voqealari, Isro voqealarini bu oyati karima zikr qilish bilan boshlaydi. Subhanallazi, shunday pok zotki, shunday pok zotni poklab yotqalamanki, asro bi abdihi, o'zining bandasini kechasida sayr qildirdi. Asro kechqurun sayr qildirish. Jasad bilan ruh bilan birgalikda Payg'ambar alayhi salom ruhlar bilan borib kirmaganlar Aqsoga. Makka da turibdilar, hali namoz farz bo'lmagan payt. Bir kechada Alloh subhanahu va taolo Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni buroq otga mindirib, bir kechaning ma'lum bir muddatini ichida Masjidul Aqsoga olib boryapti. Asro bi abdihi laylan kechada minal masjidil harom, Masjidul Haromdan, Harom masjididan, ya'ni Makka mukarramadagi Haramayn sharafayni ilki, ya'ni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tug'ilgan joydagi Haram dan ilal masjidil aqso, aqso masjidiga sayr qildirdi. Aqso masjidini mana Qur'oni Karim shu joyda Masjidul Aqso deb nomlayapti. Va uning sifatini allazi deb tafsir qilib Alloh taolo o'zi Qur'onda Masjidul Aqsoni yangi zikr qilinayotgan lug'atlardan ekanligi uchun davomida uni tafsir qilyapti. Allazi barakna hawlahu. Biz uning atrofini barakotlik, muborak qilib qo'ygan joy. deyapti, linuriyahu min ayatina, bizning oyatlarimizni o'zimiz oyatlarimizni ko'rsatishimiz uchun, odamlarga buni mo'jizalarimizni bildirishimiz uchun bu safarni, sayrni qildirdik, deyapti. Innahu huvas samiul basir, albatta Alloh taolo o'ta eshituvchi, o'ta ko'ruvchi zotdir, deb Qur'oni Karim sura Isroda 1-oyatda shu oyat, shu kalimalarni Alloh taolo ishlatgan. Masjidul Aqsoning Masjidul Aqso nomi bilan zikr qilinishligi ilk Madinaga hijrat qilmasdan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Makkada turib hali vahiyni yangi qabul qilayotgan paytlarida nomlangan. İlk nom bu Masjidul Aqso nomi. Ungacha aytganimizdek Masjidul Baytul Maqdis yoki Baytul Muqaddas deb nomlangan. Boshqa nomlarni o'sha yahudiylar, nasroniylar nazdida shunday nomlangan.
Demak, yahudiylar nazdida ham Masjidul Aqso, ya'ni Quddus Sharif muqaddas yer. Ya'ni yahudiylar nazdida ham, nasroniylar nazdida ham Masjidul Aqso muqaddas joylardan biri hisoblanadi. Ular Masjidul Aqsoni, yahudiylar Masjidul Aqsoni Jabalul Haykal deb ham nomlashadi. Jabalul Haykal nimaga unaqa deyilgan desa, Haykalun Nabiy Sulayman, Sulayman alayhi salatu vasallamning haykallari o'rnashgan shuni ichida. Hali aytganimizdek, ma'batlardan, ajoyib bir belgilardan, tarixiy osori atiqalardan Sulayman alayhi salatu vasallamning haykallari deb nomlangan joy bor. Yahudiylarning nazdida yer yuzida ilk qurilgan ibodatxona, ma'bad Sulayman alayhissalom qurgan joy. O'sha ham Masjidul Aqso deb nomlanadi yahudiylarning nazdida. Demak, nomlanishiga kelsak, Masjidul Aqsoni asosan 3 nom bilan nomlashgan ekan. Eng asosiy yirik nomlangan, barchaga ma'lum bo'lgan nomlaridan birinchisi Al-Masjidul Aqso. Kalimati aqso kalimasidan olingan. Aqso kalimasi ad'at ma'nosini bildiradi. Uzoq degani. Nima uchun uzoq deb nomlangan? Qur'oni Karim Makkada nozil bo'layotganligi uchun Makkaga nisbatan uzoq ma'nosi bor. Makkadan uzoqdagi, ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi va sallam tug'ilgan va payg'ambar bo'lgan shahar Makka-i Mukarramadan ancha uzoq bo'lganligi uchun uni nomini Alloh subhanahu va taolo Aqso deb nomlagan, ya'ni Ab'at, Masjidul Aqso degani uzoqdagi masjid ma'nosi bor o'zbekcha ma'noda. Xo'p. Yana Masjidul Aqsoning ziyoratidan ko'zlangan savob umidi ham bor. Eng uzoq masjidlardan biri va eng savobi ham ulug' masjidlardan biri. Aqsoning yana bir ma'nosi chekka ma'nosi ham bor. Chekka ma'noda bu ham Makkadan ko'ra chekkaroqda joylashganligiga ishora qilingan. Demak, hali aytganimizdek, Aqso nomini Qur'oni Karim qo'ygan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga vahiy tushar ekan, vahiyda Alloh taolo Masjidul Aqsollazi barakna hawlahu dedi. Atrofini barakotli qilganimiz Masjidul Aqsoga sayr qildirdik dedi. Nomi Qur'oni Karimning oyati bilan sobit bo'ldi. Ikkinchi bir nomi Al-Baytul Muqaddas. Muqaddas bayt, muqaddas uy nomi. Muqaddas kalimasining lug'atdagi ma'nosi, taqdis ma'nosi pok, o'ta pok joy, muborak joy ma'nolarini ifoda qiladi. Buni musulmon ulamolarimiz ham shunday muqaddas Al-Baytul Muqaddas deb ulamolarimizning ichida ham nomlaganlar bor. Chunki tarixdan olishib, tarixiy manbalarga suyanishib Baytul Muqaddas deb nomlaganlari bor. Musulmon shuarolarimiz ham, shoirlarimiz ham o'zlarining she'rlarida Baytul Muqaddas nomini ishlatishgan. Imom Alloma Ibn Hajar Asqaloniy Baytul Muqaddas nomi bilan ikki qator, ya'ni bir bayt she'r aytgan ekanlar. Aytgan ekanlarki, ilal baytil muqaddasi qad atayna hinanal xuldi nuzulan min karimin degan ekanlar. Ya'ni mana shu joyda ilal baytil muqaddasi qad atayna va tahqiq biz baytil muqaddasga bordik. Abadiy bir mehr nozil bo'lib turadigan, karimdan Allohdan u joyga Allohning rahmati yog'ilib turadigan ajoyib bir baytul muqaddasga bordik degan ma'noda she'r aytgan ekanlar. She'rda o'sha Masjidul Aqsoni Baytul Muqaddas deb nomlagan ekanlar Ibn Hajar Asqaloniy. Bu ikkinchi nomi. Uchinchi nomi Baytul Maqdis. Demak, birinchisi Masjidul Aqso, ikkinchisi Baytul Muqaddas, uchinchisi Baytul Maqdis nomi bor. Bu ham hali Masjidul Aqsoni Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda nomlamasdan oldin eng yoyg'in bo'lgan, juda ko'p ma'ruf va mashhur bo'lgan nomlardan biri hisoblanadi. Buni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Baytul Maqdis nomini hadisi shariflarda ham juda ko'p joyda ishlatganlar. Hadis shariflarda Baytul Maqdisning tabarrukotlik to'g'risida
joyga borib o'qiladigan ibodatlarning fazli borasida, gunohlar kechirilishi borasidagi hadislarda, inshaalloh sal keyinroq kelamiz, hadislarga ham to'xtalamiz, Baytul Maqdis nomini ham ishlatganlar. Bir hadisda aytgan ekanlarki, summa dakhaltu ana va Jibril alayhi salam Baytul Maqdis fa salla kullu wahidin minna rak'atayni. Ya'ni Miroj voqeasini aytib berayotgan paytlarida, so'ngra Jibril bilan birga Baytul Maqdisga kirdik. Baytul Maqdisda barchamiz 2 rakatdan namoz o'qidik. Namoz o'qidik degan ekanlar, bu rivoyatni ham Muslim va Buxoriyning rivoyatlarida kelgan. Yo, buni Bayhaqiy Daloil Nubuvada Abu Sa'id al-Khudriydan rivoyat qilgan ekanlar bu hadisni. Shu hadisda Baytul Maqdis deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nomlagan ekanlar. Endi shu joyda hali aytganimizdek, butun musulmonlarning zihniyatida xato o'rnashib qolgan hudud masalasini ham aniqlashtirib olishlik kerak. Baytul Maqdis yoki Masjidul Aqso, Bayt al-Baytul Muqaddas deb nomlangan joyni odamlar bir masjid deb o'ylashadi. Bir dona masjid bizning zihniyatimizda shakllanib qolgan o'sha qora qubbalik masjid deb o'ylashadi. Yo, u qora qubbalik masjid Masjidul Aqso emas. Masjidul Aqsoning sohasiga kiradigan, uning doirasida joylashgan bir donagina masjid. Uning nomi Al-Masjidul Qibali, qiblaga yaqin masjid hisoblanadi. Qibla jihatidan, qibla tomondan, ya'ni Masjidul Haromga eng yaqin tomondan qurilgan masjid, uni Masjidul Qibali deyiladi. Sariq qubbalik masjidni Qubbati Sahro deyiladi. U payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Mirojga bir toshni ustidan chiqib ketganlar. U tosh payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan oldingi barcha payg'ambarlarning qiblasi hisoblangan. O'sha tosh haqida ham noto'g'ri odamlarda tushunchalar bor. Quddusda havoda muallaq turgan tosh bormish, undog'imish, mundog'imish degan turli xil rivoyatlar bor. Ya'ni bo'sh rivoyatlar, zaif mavzu, to'qima gaplar bor. Shulardan biri payg'ambar alayhissalom o'sha toshdan Mirojga ko'tarilib ketgan ekanlar, tosh Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ergashib qolgan ekan, Rasululloh to'xta degan ekanlar, tosh havoda muallaq qolib ketgan ekan, hozir o'sha yerda muallaq ekan degan gaplar hammasi botil gaplar. U tosh oddiy tosh, hech qanaqa yerdan ko'tarilgan joyi yo'q. Yerda turadi, uzunligi 13 metr atrofida, kengligi bir taxminan 8 metr atrofida, balandligi 2 metr atrofida, atrofini o'rab qo'yishgan. U oddiy bir tosh. Oddiy bir tosh, lekin qibla vazifasini o'tagan. O'sha toshni qibla sifatida avvalgi payg'ambarlar foydalanishgan, Allohning intizomiga shu tariqa bo'ysunilgan. Uni bir ajoyib, bir g'aroyib, odatdan tashqari hech qanday vazifasi yo'q. Bu e'tiqodni to'g'rilab olishimiz kerak ekan. Endi Masjidul Aqsoni aytdik, kengligi 144 ming metr kvadratni tashkil qiladi. 144 ming metr kvadrat juda katta joy. Taxminan 140 gektar bo'ladimi taxminan? Yo, undan ko'proq, shu atrofda 144 ming metr kvadratni tashkil qiladi. Shaharchaga o'xshaydi xuddi. Uni ichida 200 dan oshiq masjidlar, qubbalar, har xil mezanalar, masalan, Musa alayhissalotu vassalomning qubbalari bor, Yahyo alayhissalotu vassalomning qubbalari bor, Sulaymon alayhissalotu vassalomning ma'batlari bor, azon aytiladigan alohida mezanalar bor. Bularning barchasi tarixiy jarayonlarda vujudga kelgan bir kichkina shaharchaning ichidagi tarixiy osori atiqalar. O'ta qaynoq insonlarning tarixini belgilab ko'rsatib berib turadigan guvohliklar joylashgan, o'sha devor bilan o'ralgan. U devorlarni urganlarni ham tarixiy kitoblarda alohida keltirilgan. Endi Masjidul Aqso, o'sha biz aytayotgan 144 ming metr kvadrat joyni Masjidul Aqso desak, shuning qurilishi qachon boshlangan? Bu to'g'risida daqiq, aniq falon kishi buni qurishni boshlagan degan ishonchni
qozonadigan xabarni ulamolarimiz aniq oydin keltirmaganlar. Turli xil rivoyatlar bor. Ba'zilarida boshqacharoq, ba'zilarida boshqacharoq. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan Abu Zar G'ifori radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Bu hadis payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan so'raganlar. Abu Hurayra, Abu Zar radhiyallohu anhu so'raganlar. Aytgan ekanlarki, qultu ya Rasululloh, ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwal? Qaysi masjid yer yuzida eng birinchi qurilgan? Deganlarida payg'ambar alayhisalom Al-Masjidul Harom degan ekanlar. Makkadagi Masjidul Harom yer yuzida eng birinchi qurilgan masjid. Qur'oni Karimda ham buni alohida Alloh taolo ta'kidlagan. Wudi'a lin-nasi lilladhi bi Bakkata degan Bakka, Makkaning asl nomi Bakka. Bakkada qurilgan bayt eng birinchi qurilgan bayt. Allohga ibodat qilinadi. Qultu deydilar Abu Zar, summa ayyu qala al-Masjidul Aqso. Masjidul Aqso Masjidul Haromdan keyin qurilgan. Qultu kam baynahuma degan ekanlar. Orasida qancha muddat o'tgan? Deganda 40 sana, 40 yil degan ekanlar. Demak, Masjidul Harom qurilgandan keyin 40 yildan keyin Masjidul Aqso qurilgan ekan, yer yuzida ilk qurilgan ibodatxonalar ma'nosida shu hadis sharifda kelgan ekan. Bu hadis sharif Buxoriy Muslimda va Muslimning rivoyatida ekan, Abu Zar G'iforiydan rivoyat qilingan hadis. Tarixchilar bino qiluvchi zot kim? Masjidul Aqsoni eng birinchi bino qilgan odam kim degan savolda ixtilof qilishgan. Kim birinchi Masjidul Aqsoni qurgan? Desa bir necha rivoyatlar bor. Bular ichida Masjidul Aqsoni farishtalar qurgan degan rivoyatlar ham bor. Yoki ikkinchisi Odam alayhi salatu vassalom qurganlar Masjidul Aqsoni degan ikkinchi bir qarash bor rivoyatlarda bu ham. Uchinchi rivoyatlarda uchinchi xabar Odam alayhi salatu vassalomning o'g'illari Shish alayhi salom qurganlar. Shish degan uchinchi bir fikr. To'rtinchisi Nuh alayhi salomning o'g'li Som qurgan. Beshinchisi Ibrohim alayhi salatu vassalom qurganlar degan 5 xil fikr. Bu kuchli fikrlarni jamlanmasi. Farishtalar Odam alayhissalom yoki farishtalar qurgan yoki Odam alayhissalom qurgan yoki Odam alayhissalomning o'g'li Shis yoki Nuh alayhissalomning o'g'li Som yoki Ibrohim alayhissalom qurgan degan tarixiy xabarlarda shunday ixtilof bor ekan. Xuddi shu ixtilof Ka'ba to'g'risida ham bor. Ka'bada ham shunga o'xshagan ixtiloflar bor. Bularni tasdiqlagan sahobalarning so'ziga suyanib gapiradigan bo'lsak, Odam alayhi salatu vassalom Ka'bani qurganlari to'g'risidagi gap kuchliroq ekanligini Ibn Abbosdan kelgan rivoyat quvvatlaydi. Ibn Hajar Asqaloniy Fathul Boriyda buni keltirib aytgan ekanlar. Masjidul Aqsoni ham qurgan zot Odam alayhi salatu vassalom degan rivoyatni keltirishgan ekan. Keyinchalik Masjidul Aqso bu ibodat qilinadigan Allohga tavhid bayrog'ini ko'tarib sajda qilinadigan yer sifatida ilk qurilgan masjidlardan bo'lganligi uchun butun insoniyat tarixi dindan tashqari emasligini ham bildirib turadi. Shu joyda juda yaxshi e'tibor bering, juda yaxshi ahamiyat bering. Bugungi kunda odamlarning turli xil demokratik fikrlar, fikr erkinligi, din va dunyo ayrı ajratishimiz kerak degan odamlarning gaplarining yolg'on ekanligini shu joyda yaxshi nozik nuqta bilan sezib tushunib olishimiz kerak. Nimaga? Din bu dunyoda insoniyat bor ekan, insonning hayotidan ajralmagan. Hamma bo'layotgan ishlar, har bir chiqayotgan siyosiy fatvolar, har bir urinishlar, qarorlarning ostida diniy matnlar yotadi. Dini ekstremizm deyilyapti-ku hozir. Shu dini ekstremizm degan nuqtai nazar islomga musulmonlarga oid emas. Quddus borasida, Masjidul Aqso borasida barcha dinlarning o'zlarining muqaddas matnlari bor.
tushunchalari bor. O'sha tushunchalar asosida Quddus borasida, Quddus atrofida siyosiy maslaklarni belgilashadi. Ularni diniy 4000 yillik aqidalari bor. Bu aqidaga ko'ra Quddusni ular o'zlarining markazlari, butun dunyoni boshqarishlik uchun asosiy yer yuzining qalbi sifatida ko'rishadi. Diniy aqida bu. Va bu diniy aqidaning ustiga qandaydir noma'qul gaplarni kiyintirib bizlarni aldayotgan odamlarga aldanmasligimiz kerak. Bu suhbatimiz davomida bunga ham inshaalloh to'xtalib o'tamiz. Bani Isroil qavmi. Biz barchamiz bilamiz, Bani Isroil deganda Yaqub alayhissalomning farzandlaridan tarqagan 12 farzandning davomchilari hisoblanadi. Bu 12 farzandning davomchilari Bani Isroil hisoblanadi. Bular barchasi Masjidil Aqsoga aloqador odamlar. Ularning davrlarida Yabusiyin degan Yabusiylar ham nomi shunaqa nomon bor. Bular ham bu joyda hukmronlik qilishgan. Ular Bani Isroilni qavmlarini Masjidil Aqsodan haydab solgan qavmlar hisoblanadi. Bu miloddan oldingi 3000-yillarni aytyapmiz. Ya'ni milod, mana hozirgi kundagi biz milod deganda ham Iso alayhissalomning milodi tushuniladi. E'tibor beryapsizmi? Milod deganda Iso alayhissalom ko'zga kelyapti. Tariximizni belgilangan kunimiz ham dinga bog'liq. Dinsiz insoniyat tarixi yo'q. İsa aleyhisselamın tuğulgen günüden büyüğünü milat deyiladi. Milattan aldınge yıl dese İsa aleyhisselam tuğulgenden aldınge yıl. İsa aleyhisselamdan aldın, 3000 yıl aldın tarihke yürsek, Yabusiler, hükümralligi bugün, bu Yabusiler Kenan memleketini, Kenan kışlağı deyilik, Kenan şehrinin kabilesi hesaplanadı. Ular Beytül Maktis'ni, Kuddus'ni kelip kuruşken. Ular o'sha qaytadan qurishgan, kashf qilishgan, o'rtadagi masjidni qurishgan bo'lsa ham, o'shani atrofiga shahar qilishgan. Va shaharning nomini Ur Salim qo'yishgan. Ur Salim. Aslida arabchada Nur Salim. Nurlik, salomatlik yeri deb nomlashgan. Bugungi kunda Ur Salim deb yozilyapti, Izroil deyapti, Isroil deyapti. Ur Salim deyapti poytaxtini. O'sha Nur Salim miloddan 3000 yil oldin bino qilingan Yabusiylar tomonidan, Kanoniylarni bir qabilasi tomonidan bino qilingan. O'sha davrlarda Ibrohim alayhissalotu vassalom o'sha Nur Salimga hijrat qilganlar. O'sha davrlarda. Demak 3000 bilan 1500 yil orası hisoblanadi. Shu tarix orasida Ibrohim alayhissalom ham bu tarixni ichiga kiradilar. Bu Bani Isroilning tarixida Abul Anbiyo hisoblanadilar. Barcha payg'ambarlarning otasi Ibrohim alayhissalom. Biz tarix suhbatlarimizda bularga muxtasar shaklda to'xtab o'tganmiz. Tarix suhbatlarimizni eshitgan odamlar hozirgi bo'ladigan suhbatimizda joyning tarixida yaxshi xulosaga kelishga imkoniyati bor. Tarix suhbatlarimizda gaplashganmiz Ibrohim alayhissalotu vasallamning Baytul Maqdisga qilgan hijratlari to'g'risida. Ibrohim alayhissalotu vasallam Baytul Maqdisga kelganlar, Baytul Maqdisda o'sha Masjidil Aqsoga kelib Quddus shahrini qurganlar, masjidni bino qilganlar, u joyda namoz o'qiganlar. Ibrohim alayhissalom 3000 yil avval, miloddan 3000 yil avval, hozirgi kundan hisoblasangiz 4000 yil avvalgi voqealar. Xuddi shunday keyinchalik Ishoq alayhissalom, Ibrohim alayhissalomning o'g'li Ishoq alayhissalom ham va nabiralari Yaqub alayhissalotu vasallam ham Masjidil Aqsoni bino qilganlar. Uni ta'mirlaganlar, uning muhofazasida, himoyasida yashaganlar, o'sha joyda namoz o'qiganlar. Keyin miloddan oldin bu 3000-yildan 1500-yilgacha bo'lgan davr, miloddan oldingi yilni sanashni hammamiz bilamiz.
yuqoridan pastga qarab ketadi u. 3000-yildan bizga kelsa 1500-yil, 1500 yil atrofida shu Ibrohim alayhissalotu vassalomning avlodlari Bani Isroil qavmi Masjidil Aqsoga ta'mir ma'nosida, qarash ma'nosida ega chiqishgan, o'sha joyda yashashgan. 1500-1550 yillarda bu joyni Ammolaqa degan bir qabila, qavm bosib oladi. Va bosib olib, buni Qur'oni Karim bizlarga Tolut va Jolut hikoyasini qilgan paytida shu voqealarni Alloh subhanahu va taolo aytgan. Shu 1500 yil miloddan oldingi yillar ekan. 1500 yildan to 1000-yilgacha o'sha Jolut nomi bilan mashhur bo'lgan tog'utlar, mushriklar Masjidil Aqsoni egallab bosib olishgan. Keyin 995-yil miloddan oldingi 995-yillarda Bani Isroil bilan birga Davud alayhissalotu vassalom qaytib kirganlar. Tolutning qo'mondonligida kirib Masjidil Aqsoni ozod qilishgan. Keyin shaharni kengaytirishgan, Masjidil Aqsoni qaytadan ta'mir qilishgan. Shu bilan toki Davud alayhissalotu vassalomning o'g'illari Sulaymon alayhissalotu vassalom ham u joyda mahkam o'zlarining mahkamalarini qurganlar, ma'batlarini qurganlar va Masjidil Aqsoni shu tarzda ta'mir qilib yashashgan. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilgan bir hadis bor ekan. Lamma faraga Sulaymon ibn Davud alayhimassalam min bina'i baytil maqdis sa'alallohu azza va jalla thalasan an yu'tiyahu hukman yusadifu hukmahu va mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dihi va annahu la ya'ti hadzal masjida ahadun la yuridu illa as-salata fihi illa kharaja min dhunubihi ka yawmin waladathu ummuhu degan ekanlar. Va qala an-nabiy sallallohu alayhi vasallam amma ithnatayn faqad u'tihuma va arju an yakuna qad u'tiya thalathatu. Bu rivoyati Imom Munziri targ'ib rivoyat qilgan ekanlar va sanadini Hasan degan ekanlar yoki Hasanga yaqin rivoyat degan ekanlar. Bu hadisga ko'ra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Masjidil Aqsoni, ya'ni Baytul Maqdisni bino qilgan Sulaymon ibn Davud alayhimassalomni zikr qilganlarida keyin aytgan ekanlarki, Sulaymon alayhissalom masjidni qurganlaridan keyin duo qildilar. Uchta narsani so'radilar. Birinchisi bir hukm so'radilar. Ya'ni qo'llariga hukm olishlikni, hech kim bu kishining hukmiga teng kelmaydigan hukmni so'radilar. Ikkinchisi shunday bir mulk so'radilar, boshqa hech kimga bu mulk berilmasin deb u mulkni so'radilar. Uchinchisi kimda-kim shu Masjidil Aqsoga faqat namoz o'qishni niyat qilib kelsa, uning gunohlari onadan tug'ilgandek to'kilib ketishini, gunohlari to'kilib onadan tug'ilgandek qaytishini duo qilib so'radilar degan ekanlar Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Buni Munziriy rivoyat qilgan, Hasan hadisga yaqin ekan. Shuni Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, Sulaymonning ikkita duosini Alloh taolo hayotida berdi. Umid qilamanki, uchinchi duosi ham ijobat bo'lgan. Ikkitasini ijobat qildimi, uchinchisi ham ijobat bo'lgan. Uchinchisi nima edi? Masjidil Aqsoga borib 2 rakat namoz o'qish, faqat namozni niyat qilib borib namoz o'qigan odam gunohlari onadan tug'ilgan holda qaytadi, gunoh to'kilib degan ekanlar. Mana shu, demak, Sulaymon alayhissalotu vassalomning Masjidil Aqsoni qurganlariga, uni bino qilganlariga, ta'mirlaganlariga dalolat qiladigan rivoyatlardan biri hisoblanadi. Xo'p. Hali aytganimizdek, Sulaymon alayhissalotu vassalom o'zlari butun mahkamalarini, ibodatlarini, xalq bilan bo'ladigan munosabatlarini davom ettirishlik uchun ma'bad qurganlar, haykalu
Sulayman degan haykal nomi bilan mashhur o'sha joy hozir ham bor. U bir paytlar forslar tomonidan buzib tashalgan, keyin yana qaytadan ta'mir qilib qurilgan. O'sha Sulaymon alayhissalotu vasallamning ma'batlari bor. Uni asosiy Masjidil Aqsoning yuragi sifatida yahudiylar hozirgi kunda ham o'sha joyni tan olishadi. Xo'p. Keyin mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning tug'ilishlaridan avval miloddan keyin 571-yilda tug'ilganlar. To'g'rimi? Bizni milod hozirgi kundagi hisob bo'yicha milod ma'nosida 571-yilda tug'ilganlar. To ungacha bo'lgan davrlar, demak, Bani Isroilning asosiy ibodat qiladigan joylaridan biri hisoblangan, ularning nazdida juda ajoyib maskan hisoblangan, ya'ni diniy aqidaviy ma'nolarida. Keyin rumlar va vizantiyaliklar tomonidan ham bir necha bor Falastin yerlari, ya'ni o'sha Quddus Masjidil Aqso bosib olingan. Bosib olingan, ya'ni miloddan oldin 332-yillarda o'sha atroflarida Iskandar Makedonskiy degan odam, Iskandar Maqduniy deydi bizni tarixiy kitoblarimizda, bu hali Iso alayhissalotu vassalom tug'ilmagan davrlar, Suqrotning yoki Arastuning shogirdi. Biroz qotib qoldik. Demak, Iskandar Maqduniy nomi bilan mashhur bo'lgan, Aleksandr Makedonskiy nomi bilan bugungi kunda eslanadigan odam tomonidan ham Baytul Maqdis, demak, bosib olingan ekan 332-yillarda. O'zining imperatorligini qurgan 37 yil atrofida u joyda boshqaruv sistemasini olib borgan ekan. Rum imperatorligi tomonidan, o'sha Rum imperatorligi tomonidan Iso ibn Maryam alayhimassalot va salomning tug'ilganlaridan keyin 300 yildan keyin ham Rim imperatorligi tomonidan bo'lib olingan ekan Masjidil Aqso. Xullas, tarixida barcha tarixiy asoslarga qarasangiz, bu diniy qarashlar asosida Masjidil Aqsoni o'rganilgan, unga hujum qilingan, bosib olingan, parchalangan, nazorat qilingan, boshqarilgan. Masjidil Aqsoni strategik ahamiyatga ega joy sifatida ko'rilgan o'sha tarixdan hozirgi kunga qadar. Hatto ba'zi ulamolar aytadiki, agar Quddusda tinchlik o'rnatilsa, butun dunyoda urush to'xtaydi. Nima uchun Quddusda urush olovlarini qo'zg'aladi? Chunki butun dunyodagi urush olovlarini to'xtatmaslik uchun. Shuning uchun dunyodagi urushlarni to'xtatmaslik ma'nosida fitnalar Quddus atrofida o'ynaladi. Mazlum bo'lgan Falastin xalqiga terrorist muomalasi qilinadi. Bosqinchi bo'lgan sionist tashkilotlariga mazlum muomalasi qilinadi. Asli tagini olib ko'rsangiz, u joyda urushni to'xtatmaslik uchun olov qalanadigan joy, o'tin tashlanadigan joy. Xo'p. Endi Iso alayhissalotu vasallamdan keyin Nabiy sallallohu alayhi vasallam davrlariga kelganda Masjidil Aqso qanday shaklda edi? Qanaqa edi? Bu juda ahamiyatli vazifa. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrlarida Masjidil Aqsoning holati qanday edi? Nabiy sallallohu alayhi vasallam Masjidil Aqso bilan Isro kechasida tanishdilar.
tarixiy asoslarga ko'ra Masjidil Aqsoning nomi Isro kechasida yuzaga keldi. Alloh taolo mana Isro surasida aytdi, biz yuqorida keltirdik. Subhanallazi asro bi abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqso allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huvas samiul basir oyatida Masjidil Aqsoni Alloh taolo zikr qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makka davrida ekanliklarida hijratdan avval Makkadagi xonalaridan, uylaridan Masjidil Aqsoga kechaning bir qismida bordilar. Oyat buni sobit bu. Buni inkor qilib bo'lmaydi. Mutawatir oyat dalolati ham qat'iy. Rasululloh ruhlari bilan emas, jasadlari bilan bordilar. Shunda Masjidil Aqsoni zikr qilindi va Masjidil Aqsodan osmonga ko'tarildilar Miroj voqiyasi. Miroj voqiyasi Qur'oni Karimda yo'q. Lekin hadisi shariflarda Miroj hodisasi sahih rivoyatlarda, sahih sanatlarda kelgan. O'sha Miroj voqiyasida Nabiy sallallohu alayhi va sallamga namoz farz bo'lgan. 5 vaqt namoz farz bo'lgan. O'sha namoz farz bo'lgandan keyin qaytib kelib uylariga kelgandan keyin ertalab turib odamlarga e'lon qilganlar. Mushriklar qarsak cholishgan Muhammad alayhi salatu vasallamni yolg'onini ushladik deb. Musulmonlardan iymonlarida hali muzabzab bo'lib turgan bir qancha odamlar dindan chiqib ketishgan va sodiq insonlarning iymonlari quvvatlangan. Namoz o'sha kundan farz bo'lgan, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam namozni Quddusga qarab o'qishni boshlaganlar. Birinchi qibla. Chunki barcha oldingi payg'ambarlarning qiblasi Nabiy sallallohu alayhi vasallamgacha bo'lgan nabiylarning barchalarining qiblasi o'sha Masjidil Aqso bo'lgan, Quddusi Sharif bo'lgan. O'sha As-Sahrul Musharrafayam deyiladi, sharafli tosh bo'lgan. Nabiy sallallohu alayhi vasallamga Qur'ondan tashqari bir vahiy borligiga mana shu oyat, mana shu hodisalar dalil. Qur'onni o'zinigagina itoat qilamiz deydigan nomlarini o'zgartirib qo'yib olgan ba'zi odamlarning botil aqidalarini mana shu gaplar ham isbotlaydi. Nimaga payg'ambar alayhi salatu vasallam namozni ilk farz bo'lgan yillarida Quddusga qarab o'qidilar? Qattan o'rgandilar uni. Kim o'rgatdi uni? Kim Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Quddusga qarab namoz o'qing deb buyurdi? Qani oyatda bitta oyat bormi Quddusga qarab namoz o'qing degan oyat? Mana besunnatlarning botil tushunchalariga mana shu joyda raddiya bor. Ha, Rasulullohga Qur'ondan boshqa ham vahiy boradi. O'sha vahiy orqali Jibril alayhi salatu vasallam Rasulullohga Quddusga qarab namoz o'qishlik lozimligini buyurgan edi. Bu Allohning vahiysi edi. Quddusga qarab o'qib yurardilar, lekin ichlarida, qalblarida, ko'ngillarida yahudiylarning qiblasi bilan qiblam bitta bo'lib qoldi. Shu qibla ma'nosida yahudiylarga xilof qilsam bo'lardi deb Ka'bani o'ylab yurardilar, ichlaridan o'tib yurardi. Buni hech kimga aytmasdilar, orzulari bor edi. Bu orzuni Alloh subhanahu va taolo Baqara surasining 144-oyatida bizga ko'rsatadi, bildiradi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatral masjidil haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatrah wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al haqqu min rabbihim wama Allahu bighafilin amma ya'malun. Sadaqallahu alazim. Ey Muhammad alayhi salom, batahqiq biz sizni batahqiq emas, qod naro muzoriga kelsa ba'zini bildiradi. Ba'zan yuzingizni osmonga qaratayotganingizni ko'rib turibmiz. Falanuwalliyannaka qiblatan tardoha. O'sha osmonga qarab orzu qilishlaridan murod qaniydi shu qiblam o'zgarsaydi deb orzu qilishingizni bilib turibmiz. Bas albatta albatta ta'kid shuki sizni siz xohlagan, siz rozi bo'lgan qiblaga buramiz deyapti Alloh taolo. Fawalli wajhaka shatral masjidil harom. Yuzingizni Masjidil Harom tomonga buring deyapti. Bu namozda bo'lgan. Masjidi qibla tayin bor Madinaning yo'lida. O'sha joyda masjidi ikkita qiblasi bor masjid. Namozni o'qib turgan asr namozi edi vallohu alam. Namozni o'qib turgan paytlarida Alloh subhanahu va taolo fawalli wajhaka shatral masjidil harom oyatini nozil qilgan. Yuzingizni qibla tomonga buring.
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozda turgan paytlarida qiblaga yuzlarini burganlar. Bu oyati kariba o'shanga dalolat qiladi. Demak, dastlab Masjidil Aqsoga qarab namoz o'qiganlar. Aqso qibla hisoblangan. Demak, musulmonlarning ilk Qur'oni Karimda nomini eshitgan Masjidil Aqso ilk qiblalari ham hisoblanadi. O'sha ma'noda bizning aqidamizda ilk qiblamiz sifatida ham uning e'tibori, taqaddusoti, muqaddasligi bor. Xo'p, Nabiy sallallohu alayhi va sallam bu hodisalarni boshlaridan o'tkazgan paytlarida Quddus nasroniylarning qo'lida edi. Nasroniy kanisasini katolik cherkovining qaramog'ida edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam mashhur hadislarida Quddus sharifni 3 marta fath qilinishligini aytganlar. Bu Quddus sharif musulmonlar tomonidan fath qilinishini bashoratini berganlar. Bu bashoratning ikkitasi amalga oshgan. Bittasini Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ham urunganlar, o'sha fathga men ham dohil bo'lay deb. O'zi Nabiy sallallohu alayhi va sallam vafot topish kasalida yotgan paytlarida Usama ibn Zayd radhiyallohu anhu ni askar qilib, askarga boshliq qilib jihozlab fath uchun yuborganlar bu Shomga. Shomni fath qilishlik uchun va vafot topib qolganlar. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu askar to'xtab qolgan Rasululloh vafot topganlarida. Askarni to'xtatmasdan turib musulmonlarning kuchini ko'rsatishlik uchun siyosiy ma'noda qaror qabul qilganlar va Usama ibn Zaydning boshchiligida katta-katta sahobalarni unga bo'ysundirib askarni jo'natganlar. Shu orada askar jo'natish ma'nosida Quddusni ham fath qilishlikni o'ylaganlar. Lekin Hazrati Umar radhiyallohu anhu davrlariga kelib Hazrati Umar xilofatni qo'llariga olganlaridan keyin birinchi qilgan ishlari Abu Ubayda Amir ibn Jarroh radhiyallohu anhu ni askarga qo'mondon qilib jo'natganlar. Shom shaharlarini fath qilishlik uchun. Shom shaharlarini fath qilishlikka Xolid ibn Validni yo'naltirilgan bo'lgan o'sha davrlarda uning o'rniga Ubayda ibn Jarroh Abu Ubayda ibn Jarrohni vali qilib qo'yganlar. Abu Ubayda ibn Jarroh bu kishi keyinchalik Quddus shahriga yetib borganlar. Quddusni u paytdagi nomi Iliyo bo'lgan. Iliyoga yetib borganlar va u joyni qamal qilganlar. Odamlar devorni ichiga kirib olib, o'sha Quddusni ichiga, biz aytayotgan 144000 kvadrat metrlik joyga devorlari, katta-katta devorlari bor. Bularni ichiga berkinib olishgan paytda ularni qamal qilib bir qancha muddat ushlab turganlar. Oxiri ichkaridan odamlar rozi bo'lishgan, faqat xalifani o'zi kelsin deyshgan. Umar ibn Xattobni o'zini kelishligini chaqirishgan. Bu zot Madinadan, Madina-i Munawvaradan Quddusga yetib kelganlar. Bu Hijratning 15-yiliga to'g'ri keladi. Hijratning 15-yilida Hazrati Umar radhiyallohu anhu Baytul Maqdisga borganlar va Baytul Maqdisning ichidagi o'sha kanisaning rohiblari Patrik Sofroniyus degan odam bo'lgan ekan. Sofroniyus Patrik o'zi chiqib Hazrati Umar radhiyallohu anhu bilan yonma-yon turib Quddus sharifning barcha joylarini aylantirib ko'rsatib chiqqan. Mana bu joy haykali Sulayman, mana bu joy falon qubba, bu falon mezana qilib hammasini ko'rsatib chiqqan ekan va Hazrati Umar radhiyallohu anhu Quddus sharifga o'sha Baytul Maqdisga kirib kelgan paytlarida ilk aytgan gaplari Allohu akbar, hada al-masjidu allazi wasafahu lana Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam degan ekanlar. Allohu akbar, mana shu masjid Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizlarga sifatlab bergan masjid degan ekanlar. Chunki hali ko'rmaganlar. Endi birinchi kelishlari Payg'ambar alayhi salatu vasallam Miroj voqeasida ko'rganlaridagi sifat bo'yicha ko'rganlarini eslagan ekanlar.
Umar ibn Hattob o'sha Miroj voqeasida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ustiga chiqib, Mirojga ko'tarilgan hodisadagi toshni ko'rishni xohlagan ekanlar va kelib buyurgan ekanlar. Bu toshning ustiga bir masjid qurishlikni, ya'ni raisiy masjid, Masjidul Aqsoni bosh masjidlardan biri sifatida qurishlikni buyurgan ekanlar. Buni avvaliyo toshni ustiga emas, bu Masjidul Aqsoni eng raisiy masjidini, raisiy masjid degani eng oldinda turadigan va undan keyin orqada hammasi unga ergashadigan, ya'ni qibla ma'nosida, qiblaga eng yaqin masjid ma'nosida bir masjid qurishlikni buyurgan ekanlar. Mana shu masjid Al-Jami'ul Qibali nomi bilan mashhur. Jami'ul Qibali o'sha sizni bizlarga Masjidul Aqso mana deb ko'rsatayotgan masjid, u Masjidul Aqso emas, to'g'ri tushunish kerak. U Al-Jami'ul Qibali Masjidul Aqsoni ichida joylashgan degani. Bugungi kunda Al-Jami'ul Qibali deyiladi, o'sha qora qubbalik masjid. U demak qibla jihatidan Masjidul Aqsoni janubiy tomoniga qurilgan. Shundoq o'sha qiblaga o'sha masjiddan turib namoz o'qiladi, qolganlar unga iqtido qiladi. O'sha davrlarda yog'ochdan qurilgan ekan. Ilk qurilgani taxminan 1000 kishi sig'adigan atrofida o'sha Masjidul Qibali qurilgan. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ni buyruqlari bilan. Keyin Umaviylardan Muaviya ibn Abu Sufyon radhiyallohu anhu uni g'ishtdan toshdan qilib, chiroyli qilib qaytadan ta'mir qildirgan ekanlar. U kishi ta'mir qildirganlarida 3000 kishilik 3000 ta namozxon o'qiydigan sharoit qilib kengaytirgan ekanlar. Xo'p. Abdulmalik ibn Marwan bu hijratdan keyin 65-chi sana, bizni hozirgi hisobimiz bo'yicha 685-chi milodiy sanada o'sha Al-Jami al-Qibalining yoniga Qubbatus Sahroni qurdirgan ekan. Buni kim qurdirgan ekan demak? Abdulmalik ibn Marwan qurdirgan, o'sha sariq qubbasi sariq bo'lgan masjidni Qubbatus Sahro sifatida qurdirgan. Buni o'zining o'g'li Valid ibn Abdulmalik 96 hijriy sanada 715 milodiy sanada oxiriga yetkazgan ekan. Qubbatus Sahro o'sha payg'ambar alayhi salatu vasallam ustiga chiqib osmonga ko'tarilgan toshni ustiga qurilgan masjid. Tillarang qubbaga ega bo'lgan masjidni demak 715 hijriy sanada oxiriga yetkazishgan. 746 yilda qattiq zilzila bo'lgan Aqsoda. 746 milodiy sanada. O'sha zilzilada Masjidul Aqsodagi juda ko'p binolar buzilgan va uni qaytadan yana ta'mirlash Saffohni xilofatligi, Umaviylarning xilofatidagi Saffoh qaytadan uni inshoq qildirishlikka buyurgan. Keyin o'sha Abbosiylarning xilofalar xilofatiga o'tganda 750 sanada Saffohdan keyin uning akasi Abu Ja'far Mansur bu qurilishlarni davom ettirgan ekan, ta'miri shu darajada davom etgan. Endi salbchilar juda ko'p marta Quddusni bosib olishgan. Salbchilarni biz tarixda bilamiz, salbiy, salb degani bu xoch. Xochni arab tilida salb deydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda va ma qataluhu va ma salabuhu valakin shubbiha lahum degan. Iso alayhi salatu vasallamni salbga qoqmadilar, salbga osmadilar. Salb shu xoch, xochga qoqmadilar deydi Alloh taolo. O'shanda va ma salabuhu degan. Salabu salb shu. Salbiyun salbchilar degani. Xoch ko'tarib, xochni diniy aqida ma'nosida Quddusni kelib fath qilib, o'zi bosib olib, musulmonlarni so'yib, yahudiylarni yoqib o'ldirib, juda qattiq jinoyatlarni qilishgan. Bu 1099 sanada boshlangan. Birinchi salb yurishi shu 1099 sana, milodiy sanada boshlangan ekan.
1187 yılda Salahuddin Ayyubi Kuddus'nu kamal kıladı. 1187 yılda. Ve salpçilerinin kuludan kaytarıp oladı Kuddus'nu. Bu ikinci fatih. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etken birinci fatih Umar ibn Hattab radıyallahu anhu davurlarda bugün. İkinci fatih 1187 yılda Salahuddin Ayyubi rahimahullah tarafından amalga oşurulgan. Bu ikide başaratga mezher bugün zatlarını Allah subhanahu wa ta'ala özinin ülken mukafatı bilen mukafatlasın. Üçüncü fatihini bu tarih davomida insoniyat kutib o'tiribdi. Alloh subhanahu va taolo o'sha fathni tezlatsin. O'sha fathda biz musulmonlarni duolarimiz bilan, ishtirokimiz bilan, ishtirok etish bilan bizlarni musharraf qilsin. Dushmanlarning qo'lidan bu aziz va muqaddas, mukarram yerlarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi ozod qilsin va shu sababidan butun dunyoga Xudoy taolo o'zi tinchlikni ato qilsin. Urushning qaynab turgan joyi Quddus. Kim nima desa desin. Dünyadaki barcha urushlar, dünyadaki barcha tortishuvlar, hattoki ijtimoiy tarmoqlardagi odamlarning bir-birlari bilan bo'layotgan janjallarining ham kimdir yo urushga harakat qilib bu janjallarga aralashyapti, kimdir silimga, islomga, taslimiyatga, musulmonchilikka yordam sifatida bu urushga qatnashyapti. Shuning uchun ko'zimizni ochishimiz kerak, kimga xizmat qilayotganimizni bilishimiz kerak. Kim tarafida turganligimizni ajratib olishimiz kerak. Men fitnachiman, fitnachiman deyotgan odamlar yahudiylarning o'ynashlari. Yahudi deganda ham millat ma'nosida qaysidir butun boshli millatni yomonlash to'g'ri emas. Yahudi millatining ichida siyonizm tashkilotlari bor, siyonistlar bor. Siyonist, siyonizm radikal tushunchalarga ega tashkilot. Ular yahudi millatining gaplarini ham ko'p o'rinlarda olmaydi ular. Ular Yahudiyning siyonist tashkiloti qo'li ostida buyuk katta Yahudi davlati qurishlikni reja qilgan 4000 yillik aqidaga ega odamlar. Siyonist tashkilotini qurgan odamlar 100-150 yil bo'lib bo'lmadi. İlk qurgan odam Theodor Herzl degan odam, mana hozir Abdulhamid poytaxt degan kinoda ko'rsatyapti, tarixi ham bor buni, tarixini o'qilsa Theodor Herzl degan odam siyonistik tashkilotni ilk qurgan odam hisoblanadi. Shu odamdan chiqqan yahudiylik davlatini, Isroil davlatini siyonist tashkilotlarining alohida davlatini qurish kerak degan fikr shundan chiqqan. Emmanuel Carassoga o'xshagan odamlar bularning shogirdlari, bularning qo'lida, bularning ruhiyati bilan katta bo'lgan odamlar, shularning harakati bilan bu iş ortaga qo'yilgan. Avval yer tayin qilishlik masalasi muhim bo'lmagan. Theodor Herzl ilk boshida qayerda bo'lsa ham siyonizm tashkiloti uchun yagona davlat qurishimiz kerak degan fikrni otgan paytida Makedoniyani tanlagan. Eng birinchi bizga Makedoniya eng qulay davlat sifatida degan. Keyinchalik siyonist tashkilotlarining qarori Izroilni Yerusalimni o'zlariga makon qilishlikni reja qilib olishgan. 1967 yilda Falastin, Quddus Falastin yeri hisoblanadi. Quddus istilo qilingan yahudiylar o'sha siyonist tashkilotlari tomonidan. Falastinga 1967 yilda hujum qilib bosib olishadi. Shunda butun dunyo oyoqqa turadi. Qanaqasiga sizlar birovni yerini bosib olasizlar deydi va o'sha yildan bir hozirga kecha AQSh yordamida Isroil yordamida ikkalasi bir-biri bilan hamkorlikda Quddusni poytaxt qilishimiz kerak, Quddusni Isroilning poytaxt qilishimiz kerak, Quddus bizga tegishli degan mojaroni o'rtaga qo'yishib, turli xil o'yin, fikr, har xil fitna fasodlarni tarqatib yotishibdi. Butun dunyo bunga qo'shilmaydi. Angliya qo'shilmagan, Fransiya qo'shilmaydi, Germaniya qo'shilmaydi, turklar qo'shilmaydi, arablar qo'shilmaydi, birorta mamlakat, ruslar qo'shilmaydi bu gaplarga. Faqat ikkita davlat biz kuchlimiz, xohlagan gapimizni gapiramiz degan ma'noda o'rtaga bu narsani qo'yishyapti. Bugungi kunda, hozirgi kunda tarix ma'nosida
bazı hususiyetlerini korup çıktık. Lekin hazır bugün hadise iki gün buldu. Aldın yükünü aitken Amerika'nın prezidenti Donald Trump Kuddüs'ünü İsrail'nin payitahtı sıfatı da görüşünü tasdikladım deyipti. Bunu bugünkü gündeki Müslümanlarımız hem siyasi manada geopolitik manada hem ko'p ongimiz shakllanmaganligini ko'rsatib qo'yamiz. Ba'zi axborot vositalari hatto e'lon qilib yubordi. Nima emish? Tamam endi Quddus Izroilning poytaxti bo'lib qoldi deb. Unaqa bo'lgani yo'q. Buni bitta davlat vakili, davlatning prezidenti gapirdi xolos. Men buni tan oldim dedi xolos. Bu voqea, bu hodisa Birlashgan Millatlar tashkilotida hali tan olingani yo'q. Tan olinishlik bu alohida siyosiy maslak. Bu bitta odamning gapi bilan bo'ldi ketdi emas. Shu joyda provokativ, ya'ni fitnali mavzulardan ehtiyot bo'lish kerak. Janjal ko'taradigan, to'polon qilinadigan, qurol ko'taradigan radikal urunishlardan o'ta qattiq ehtiyot bo'lish kerak, chunki uni kutib turibdi. Mana shu uchun qilyapti bu ishni. Nimaga Suriyadagi urush tugab qoldi? Endi yangi urush o'choqlari kerak. U urush o'choqlarini mana shunga o'xshagan narsalardan paydo qilishadi. Hadafda Turkiya bor menimcha, meni hozirgi kunda hozirgi holatda ko'rayotganim Turkiya bor bularning hadafida. Turkiyada urush e'lon qilish ehtimollari bor. Chunki maqsadlari shu, Iroq Suriyani qonga botirishgandan keyin endi maqsad Turkiya bo'lish ehtimoli bor. Ko'zimizni ochishimiz kerak, musulmonman degan mamlakatlarning barchasi hadafda. Bular shunaqangi o'yinlar bilan musulmonlarning ichidan chiqqan ba'zi qoni qaynoq odamlarni sabab qilib, mana terroristlar qilib urush ochishlik uchun bahona qidirishyapti. Ehtiyot bo'lishimiz kerak, fikriy ma'noda fikrimizni aytishdan cho'chimasligimiz kerak. Donald Trumpning e'lon qilgan Quddusni poytaxti sifatida, Isroilni poytaxt sifatida Quddusni ko'ramiz deyishligi bo'sh gap. Men masalan shaxsan qarshiman. Meni siyosiy ma'noda qandaydir og'irligim bo'lmasa-da, hech kim meni gapimni olishlikka majbur bo'lmasa-da, bu gapni o'sha kuni aytgan kuni gapirdim va bu qarorning botil qaror ekanligini, bombaning ipini tortib turib odamlar ichiga tashlangan bir qaror ekanligini Turkiya aytibdi, Misr aytdi, hattoki Misr, o'ylang, Misr aytdi hattoki. Angliya birinchi qarorga o'zini fikrini bildirgan, Fransiya, Yevropadan Fransiya aytdi, Germaniya bildirdi, Rusiya degan ba'zi so'zchilar bildirdi. Hammasi noto'g'ri qaror deyishib. Chunki bu joyda Falastinning yeri bu, Quddus. Tarixida boshqa hamma kelishuvlarda, yozuvlarda hammasi turibdi. Bu joyda boshqa o'yinlar ham bor. Quddusni atrofida Yerusalim, Nurusalimni qurish yoki Izroilni Izroil davlati sifatida qurilishiga sabab bo'lgan o'yinlarni orasida ba'zi yana siyosiy o'yinlar bor. O'sha siyosiy o'yinlarni osmonga chiqarish uchun odamlar ichida ahamiyatini pastga tushirish uchun o'ynalayotgan o'yin ham bo'lishi mumkin. Mavzuni ko'p cho'zib o'tirmayman. Lozan degan shartnoma bor. Turkiya bilan greklar o'rtasida, Gretsiya, Yunon o'rtasida tuzilgan Lozan shartnomasi bor. Shu Lozan shartnomasining tugashiga 6 yil qoldi. 6 yilda bu shartnoma tugaydi. Bu shartnoma tugashi bilan juda ko'p siyosiy kartalar o'zgarish kerak. Lozan shartnomasi tugashi bilan ko'p narsalar o'zgarish kerak. Shu 6 yil qolganligi uchun bu shartnomalarga bu shartnomalarni suvga tushirishlikka harakatlar bo'lyapti. Mening siyosiy qarashlarim buni albatta har bir musulmon odam shaxsiy fikr sifatida ilmiy ma'noda o'rganib qo'yishimiz kerak. Siyosiy ma'noda oqsoq bo'lmasligimiz kerak. Dinni bilish, shariatni bilish, axloqni bilish bu ham o'z o'rnida kerak mavzulardan. Lekin siyosatni ham bilish shart. Siyosatni bilmagan odamlarning qo'liga qurol berib o'zining birodarini ottiryapti siyosatni bilganlar. Qaytaraman. Siyosatni bilganlar, siyosat degandagi bugungi kundagi kir siyosat. Kir siyosatchilar, siyosat o'yinchilari.
musulmonlar ichidagi sodda yigitlarni, ixlosli bo'lgan, pokiza insonlarni qo'liga qurol berib o'zining musulmon birodarini ottiryapti, siyosiy o'yinlarga o'ynatyapti. Juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Hozirgi kunda mana hizbiy jamoalar aktivlashib qolishyapti o'zlaricha. Lekin bularning ummatga qo'ygan taqdimoti faqat zarar keltirdi. Ulamolar bularga aytdi: "Hoy insonlar, musulmonsizlar axir. Sizlar siyosiy ma'noda o'yinchoqsizlar, qo'g'irchoqsizlar, nahotki ko'rmayapsizlar" deyishdi. Bular bir muddat o'zlarini siyosiy ongsizliklarini tan olgan bo'lsa ham, hozir ozgina erkinligini ichida yana boshlayapti. Musulmonlarni ichidan kavlashyapti bular. Musulmonlarni tagiga suv quyishyapti. Hizbiy jamoalar aktivlashib, musulmon yoshlarning aqlini, fikrini zaharlashyapti. Qandaydir muammoni gapirib, mana shu muammoni yechimi hizblarni ichida deyishyapti. Qanaqasiga hizbni ichida bo'ladi muammoni yechimi? Hamma muammo hizbni ichida hozir. Musulmonlarni ichidagi muammolarning aksarini shular qilyapti. Nima qilasiz? Bilmagan, mutaxassis bo'lmagan, o'zingiz o'qimagan, o'rganmagan mavzuni ichiga kirib, musulmonlarni shu mavzuga jalb qilishga nima haqqingiz bor? Bu narsalar biz musulmonlarni ko'zimizni ochish kerak. Ey musulmon ummati, sizni biz agar o'zimiz zirak fatonat bilan amal qilmasak, birlashmasak, oramizdagi ixtiloflarni minimallashtirmasak, oramizdagi ixtiloflarga barham bermasak, bizni bo'lib olib, bitta dasturxon ustida tort qilib yiyapti dushman. Quddus masalasi shu. Iroq masalasi shu. Suriya masalasi shu. Hatto O'zbekiston masalasi ham shu. O'zbekiston ichidan chiqqan, o'zini salafiyman degan, ishitchiman degan, xizibman degan odamlar ham shu siyosiy o'yinlarning o'yinchoqlari. Musulmonlarni birlashtirmaslik uchun bularga orqasidan dastak berib, pul berib, harakat qilib bularni yugurtirishyapti. To'xtang, yugurmang, to'xtang. To'xtang, musulmonlarni atrofida jamlanaylik. Mavzuimiz shundan iborat edi. Quddusni, Masjidul Aqsoni qisqagina tarixini gapirib o'tdik. Bugungi holatga o'zimizning munosabatimizni bildirdik. Quddusi Sharif Falastinning yeri. U hech qachon Isroilning poytaxti bo'lishga haqli emas, bo'la olmaydi. Bu bilan qasddan radikal jamoatlar tashkil qilishlik uchun urinish bo'layotgan bo'lishi mumkin. Bu bir ma'noda. Ikkinchi ma'noda Donald Trampni respublikachilar tomonidan o'ta qattiq tanqidga olingan payti hozir. Hozir Tramp janoblarining qaraydigan, javob berish kerak bo'lgan bir qancha so'roqlar bor. O'sha so'roqlarga javob bermaslik uchun o'zlarini ko'rsatish uchun bu qarorni berayotgan bo'lishi mumkin. Birinchidan, diniy ma'noda, diniy motivlarga suyanadigan 4000 yillik aqida uchun qo'yilgan qadam. Ikkinchidan, bu kishi Donald Trump tomonidan e'lon qilinyapti, o'zining siyosiy mavqifini quvvatlash uchun va o'ziga yuklanayotgan savollarga javob berishlikni hadafini o'zgartirishlik uchun bu qarorni qabul qilyapti. Bu qaror suvga tushgan qaror aslida. Bu qaror uzoqqa bormaydi. Mana ertaga butun musulmon o'lkalarida qora juma kuni e'lon qilinyapti. Ertaga jumadan keyin juda katta mitinglar bo'ladi butun mamlakatlarda. Men masalan shaxsan miting tarafdori emasman. Misol uchun miting meni tushunchamdagi narsa emas. Bu mavzularda butun Falastinning o'zida qora juma e'lon qilindi. Boshqa mamlakatlar, Turkiyada ham shunaqa bo'ladi menimcha. Boshqa mamlakatlarda ham bunga o'xshagan narsalar bo'ladi. Lekin tinchlik tarafdori bo'lishimiz kerak. Qurol ko'tarishlik, buzg'unchilik qilishlik bilan bu o'yinning o'yinchisi sifatiga aylanib qolmasligimiz kerak. Zehnimizni ochishimiz kerak, o'zimizni ulamolarimizga quloq tutishimiz kerak. Tinchlik bilan, xotirjamlik bilan o'zimizni fikrimizni ayta oladigan saviyaga chiqishimiz kerak. Fikrimizni ayta oladigan saviyada bo'lganimizda, fikrimizni eshitadigan taraf bo'lgan paytida kimni kim quvvatlashiga qarab bu fikr g'olibligiga erishamiz. Xulosalar shulardan iborat edi. Alloh subhanahu va taolo bu kunlarda bo'layotgan fitnalardan o'zimizni, oilalarimizni
butun insoniyatni o'zi muhofaza qilsin. Xo'p, aytishimiz kerak bo'lgan gaplarni deyarli hammasini aytdik shekilli. Quddus to'g'risida fazilati to'g'risida bir qancha hadislar bor edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilgan hadislardan bittasini aytib qo'yamiz. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlar, Buxoriy Muslim rivoyat qilgan hadis. Masjidil Haromda o'qilgan bir rakat namoz 100 ming rakat namozga teng. Masjidil Nabaviyda o'qilgan bir rakat namoz 50 ming rakatga teng. Masjidil Aqsoda o'qilgan bir rakat namoz 10 ming rakatga teng degan ma'noda hadislar bor ekan. Bu, demak, bu Masjidil Aqsoni fazilati ma'nosidagi gaplar ekan. Endi inshaalloh Alloh nasib qilsa mavzuga aloqador savol-javoblarimizga o'tamiz. Shu bilan bugungi suhbatimizni inshaalloh yakunlaymiz. Xo'p, bismillahir rohmanir rohim. Abdulloh Kurahmetov degan birodarimiz savol: Musa alayhissalom bilan bir yigit bor edi. U Xizr alayhissalom uchrashuviga boryapkanda, Musa alayhissalom Xizr alayhissalom uchrashganda u yigit katta qatga ketib qoladi. U haqda nima gaplar bor? U haqda hech qanaqa gap yo'q. U bola haqida bilishlikni manfaati ham yo'q. O'shaning uchun uni surishtirish, qayerga ketganini bilish shart emas. Xizr alayhissalotu vassalom Musa alayhissalotu vassalomning hodisalaridan ibrat olish ma'nosi bizga yetarli. Bu mavzu to'g'risida aynan Musa va Xizr alayhissalomning qissalarida to'xtalib o'tganmiz. Shuni eshitishlikni taklif qilaman. Abdulbosit Halilov degan birodarimiz: Islomda erkak kishi necha yoshda qariya hisoblanadi debdilar. Bu aholi shunoslik degan fan bor. Aholi shunoslik fanida aholining yosh kriteriyalari o'rganiladi. Buni islom adabiyotlarida, islom intizomida ham qadimdan qo'yib kelingan va bunga o'xshagan balog'at yoshi, qarilik yoshi kabi istilohlar har bir jamiyatning o'zini ijtimoiy kelib chiqishidan tayinlashligini ko'proq urg'u berishadi. Misol uchun balog'at yoshi 9 bilan 12 yosh, 9 yosh qizlarda 12 yosh o'g'il bolalarda deyib qo'yilgani bu ma'lum bir, masalan, deylik, Suriyaning aholisiga taalluqli bo'lishi mumkin yoki Afrika aholisiga taalluqli bo'lishi mumkin bu balog'at yoshi 9 bilan 12. Lekin umumiy ma'noda balog'at yoshi nimadan bilinadi desa, erkak kishini ehtirom bo'lishi, ayol kishini ham ehtirom bo'lishidan bilinadi. Shundan bilinadi. Qarilik yoshini ham bizda hozir pensiya yoshi deb belgilab qo'yilyapti, to'g'rimi? Shuni musulmonlarda ham har bir jamiyat o'zining fuqarolarini kelib chiqishligidan qaysi vaziyatda qanday uning foydali ish koeffitsiyentiga qarab belgilaydi. Ba'zi kitoblarni ko'rsangiz, 50 yoshda ayol kishini shayxuha deyiladi. Shayx foniy, ya'ni qarilik yoshiga o'tdi deyiladi. Erkak kishilarni 55 yoshda deyiladi. Bu ham davrga, zamonga, makonga tegishli. Ba'zi joylarda 55 yoshdan 60 yosh deyiladi. Buni o'sha mamlakatlarning o'zini mutaxassislari belgilaydi. O'sha mutaxassislar orqali yosh foydali ish koeffitsiyentiga ko'ra belgilanadi. O'shandan keyin uni nafaqa ajratishlikka qaror qilinadi. Sherzod Bek degan birodarimiz: xullas, yahudiylarga qarshi jihod qilmaslik kerakmi deyaptilar. Savolingizga javob bersak xafa bo'lmang. Bu savolni bu tarzda berish uchun insonning kallasida 5ta harfdan boshqa hech narsa bo'lmaslik kerak. Nima desa jihod, nima desa jihod, nima desa jihod deyavermaslik kerak. Yoki faqat shuni deyaveradigan odam bunaqa savol beradi. Nima desa ham orqasidan jihod kelib chiqavermaydi. Nima desa jihoddan so'ra, jihod bo'lmaydimi? Xullas, jihod yo'q ekanmi? Bir bola bor edi Facebookda. Al-Kosoniy degan. Shuni sahifasiga kirsam, bitta savol beryapti. Ertalab g'usl vojib, holimda uxlab qopman. Nima bo'ladi? Nima qilishim kerak desa, yozyapti. Siz deyapti, g'usl qilib bomdodni o'qib olavering, kofir bo'lmaysiz deyapti.
fiqhiy bir masalani so'rasa, unga kofir bo'lmaysan deb javob beryapti. Nimaga? U al-Kosoniyni ertalabdan kechgacha qiladigan gapi kufr kalimasini ishlatish. Odamlarning zehniyatida kufrni o'ta yengil narsa qilib ko'rsatish. Odamlarni shu kufrga nisbatan yengil qaraydigan qilib qo'yishlik uchun harakat. Faoliyat shundan iborat. Menga g'usl vojib bo'lib qopti, nima qilay desa, g'usl qiling, kofir bo'lmaysiz, deyapti. Men nimalarni gapiryapman, Sherzodbek, jihod qilmaymizmi, deyapti. Boring, boring, qiling bemalol. Boring. Qatdan qurol olasiz, kimdan olasiz qurolni? Yahudiyni o'zidan qurol olib, yahudiy bilan urushasizmi? Nima demoqchisiz bu bilan? Siz nima, butun mavzu faqat jihod atrofidami? Savolni berishda xijolat qilmaganingiz uchun javob berishda sizni xafa qilib qo'ygan bo'lsam uzr so'rayman. Xafa bo'lmang, ya'ni xafa bo'lmaydigan siz sal fikringizni oshiring, zehningizni oshiring. Bu tushunchada siz xohlagan paytda, xohlagan odamning mardikori bo'la olasiz. Sizni har qanaqangi vaziyatda ishlatishib, o'zlarining askarlarini safida turg'izishib, musulmonlarni ottirishib, xudo uchun xizmat qilyapsan dedirib qo'yishadi. Shu darajada saviyangiz, saviya shu darajada, uzr. Shu darajada tushkun ahvoldasiz. Kim aytyapti sizga jihod qilmaydi deb? Jihodni nima degani ma'nosi o'zi? Nima deb biz vazifa mavzuni gapiryapmiz? Nima deyapmiz? Mavzu nimadan iborat? Bo'ldi, yig'ishtir, jihoddan gapir demoqchimisiz? Mana shu gapimiz ham jihod o'zi aslida. Biz tavakkal qilib gapiryapmiz. To'g'ri gapni, to'g'ri o'rni kelgan paytida, dolzarb mavzu bo'lgan paytida bizni gapimizni eshitadigan biz qitmir, biz ojiz, biz hech narsaga arzimasak-da bizni gapimizni eshitib, bizdan savol so'rab, bizga gapimizga ko'ra amal qilayotgan odamlar borligi uchun gapiryapmiz. Siz gapimizni olmasangiz, siz hech xafa bo'lmaymiz, chunki biz gapi olinadigan u darajada da'vogar odam emasmiz. Ahli ilmlar, ulamolar yo'qligi uchun odamlar bizdan so'rashyapti. Biz majbur bo'lyapmiz gapirishlikka. Jihod emasmi shu? Yuzingizni ko'rsatib, jonli efirda chiqib gapiring, siyonizm tashkilotiga qarshi gapiring, ko'raylik sizni. Jihod emasmi bu? Hozir jihod qilmayapmizmi biz? Qurol ko'tarish kerakmi? Qurol ko'targanlarning ahvolini ko'rdingizmi, nima bo'ldi? Raqqadagi IŞİD qayoqqa ketdi? Bu fitnachilarni bir bolasi bor. Og'zidan ona suti ketmagan. Musannib degani. Shaxsan biz bilan soatlab tortishgan IŞİDni tarafini olib. Ular ham musulmonku, ular ham hech kim qilmagan ishni qildi-ku qilib. Tupikka kirib, oxiri o'zini atrofidagi malaylarini bizga troll qilib tayyorladi. O'zi hozir oppo bo'lib qoldi. Men IŞİD tarafini olmaganman. IŞİD undog'ida, IŞİD mundog'ida bilganman. O'z safsatavoz biz bilan tortishgansan. IŞİDni tarafini olib. Xavorijlarni tarafini olib tortishgan shu. Beyuz, nomard, johil inson. 126 ta butun dunyo ulamolar kengashi IŞİDga qarshi ochiq xat yozishdi desak, ulamolarni hammasi saroy mulla degan shu, safsatavoz. Qattagi nasl nasabining zotining tayini yo'q, qattagi turdi-purdilarga shayxlik qilib yurgan. Shaxsim uchun emas, dinim uchun kuyinyapman. Diyonat uchun kuyinyapman. Shu safsatavozlar musulmonlarni rangini, zehnini, hidini aynityapti shular. IŞİDni juda qattiq himoya qilgan chiqqan paytida. O'zini kesatiq gaplari bilan ulamolarni 126 ta ulamolarni saroy mullasiga chiqargan safsataboz mana shu adham shu. Nima deyish kerak? Buni nima? Yaxshisiz siz musulmonsiz birodar, qarsak chalishimiz kerakmi qilgan ishiga? Yo'q, qarsak chomaymiz. Bizni shaxsimizga, obro'yimizga qarshi nima qilishdan qat'iy nazar bu safsatavozlarga. Aytamiz safsatasini.
Sen kasofatlarning kasofatinga bu ummatni ichida fitna qaynayapti. Bu ummat birlashish kerak bo'ldi. Bunaqangi fitnachilarni o'zining doirasidan chiqarish kerak. Islom din, diyonat ma'nosida ulamolarga ergashish kerak. Kim bu? Hech kim emas bu. Kimda o'qigan? Al-Azharda o'qigan. Hech ham Azharda o'qimagan bu bola. O'qigan bo'lsa ham kimnidir qo'lida safsatavozlik bilan shug'ullangan. Kim bu ustozi? Kim bu? Qayerda o'qigan? Nimani o'qigan? Bilaman, muallimi soniyni o'tkir degan meni shogirdimda o'qigan. Bilaman, muallimi soniyni kimda o'qiganmi shu bolani. Sherzod Bek, sizni gapingizdan kelib chiqyapmiz. Oching, zehningizni oching. Musulmon bu darajada ahmoq bo'lmaydi. Bu darajada tor doirada o'ylamaslik kerak. O'qing, kitob o'qing. Bugun butun dunyo, bitta mahalla, butun dunyo siz bitta ish qilaman desangiz, xohlagan ishingizni qila olmaysiz hozir. Hozir siz fikriy ma'noda odamlarga o'zingizni, diningizni haqligini ko'rsating birinchi o'rinda. Mana jihodning haqiqiy yo'li. Ana unda Alloh subhanahu va taolo o'zi nusratni beradi. Xo'p. Savollarimiz yana qotib qoldi. Xo'p, shu joyda Umar ibn Abdulaziz nomini qo'ygan birodarimiz aytibdilar, misol uchun qaysi ulamolarga ergashamiz debdilar. Siz qayerda ekanligingizga bog'liq, o'zingizni yurtingizda, o'zingiz yashayotgan joyda radikal tushunchalardan uzoq, mazhabni tan oladigan, sanadi bor, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamgacha ustozlari ma'lum bo'lgan zotlarga ergashasiz. Qattaga Abdulloh Zuparga emas. Qayerdagi noma'lum odamlarga emas. Facebookga o'tirib olib o'zini Umar ibn Abdulaziz nomini qo'yib olib yuzini qo'ya olmayotgan qo'rqoqlarga emas. Aniq, tiniq bor shaxslarga ergashasiz. Mazhabi bo'lsin, ilmi bo'lsin, sanadi bo'lsin. Nima o'qiganini, kimda o'qiganligini bilsin xalq. Ummatga xizmati bo'lsin. Amerikaga o'tirib olib soqol qo'yib, musulmon simmatida bo'lib, musulmonlarni masxara qilib o'tirgan odamlarni hammasini din haqida gapirganda orqangizga otasiz. Ular din haqida gapirishga haqqi yo'q odamlar. Oddiy narsa, nima uchun siz bor ulamolarga ergashmayapsiz? Sizga yoqmayapti ulamolarning tabiati. Demak, siz tabiatingizni o'zgartiring. Sizning fikringizga, tabiatingizga xuddi Sherzodbek aytgani singari jihod haqida gapirmagani uchun ularga ergashmayotgan bo'lsangiz, bu joyda siz havoyi nafsga ergashyapsiz. Ulamolarga ergashish nima uchun muhim? Chunki ular qayerda nima gap gapirishlikni bilgani uchun ulamo ular. Agar siz aytgan mavzuningina gapirganda ular ulamo bo'lmasdi, siz aytgan odamlar bo'lardi, sizga o'xshagan odamlar bo'lardi ular. Bu joyda tabaqalanish ma'nosi yo'q. Ahli ilm bilan oddiy odamning mas'uliyati ham, fazilati ham har xil bo'ladi. Ahli ilm deb tanildimi, unga ergashasiz. O'shandan najot topasiz. Kimga ergashaylik degan savol samimiy bo'lsa, mazhab ulamolariga ergashasiz. Men hozir aytgan tartibdagi ulamolarga ergashasiz. Shunda inshaalloh haqiqiy najotni topiladi. Abi Hadi degan yana noma'lum profildagi birodarimiz aytibdilar. Saudlar rozi bo'libdi-ku deyaptilar. Rozi bo'lganligi yo'q. Men shaxsan o'zim rasman e'lon qilganini eshitdim. Noto'g'ri narsa deyishdi. Bunaqangi rozilik yo'q. Bizni shu sichqonchamizda muammo bo'lyapti. Qotib qolyapti, savollarni o'qiy olmayapmiz.
Xo'p. Sherzod bek, qayda musulmon o'zini birodarini otyapti? Gapingizga javob bering debdilar. Siz menimcha Marsda yashayapsiz shekilli, Marsda. Marsda yo'q, otishmayapti, to'g'ri. Marsda unaqa urush bo'lmayapti. Lekin Jayshul Xurni IŞİD urdi. Katibani boshqasi urdi. Boshqasi boshqasiga Taliban ikkiga bo'lindi. Boshqasi yana boshqaga bo'lindi. Sherzodbek yerda otishyapti. Siz yashayotgan Marsda yo'q. Men Mars haqida emas, yer haqida gapirganman. Uzr kechirasiz. Yerga tushganingizda ko'rasiz. Marsdan tushing. O'sha paytda ko'rasiz inshaalloh. O'zbekistonni o'zida ulamolarning ro'yxatini tuzib olib o'ldirishdi. Nechta odamni o'ldirishdi, nechta ulamolarimizga pichoq urishdi, qanchasini ro'yxatini ushlab olishdi oxiriga. O'shalar musulmonlar, Sherzodbek. Men musulmonman deb o'ldirishdi shular. Musulmonman deb musulmonlarni o'ldirishdi. Shaxsan o'zimga 10 ga yaqin, 20 ga yaqin tahdid xatlarim turibdi, xatlari menga turibdi. Seni o'ldiramiz, boshingni olamiz deyshyapti. Musulmonlar o'shalar. Ikhwanuna bagaw alayna. Birodarlarimiz bizga zulm qilyotgan birodarlarimiz. Sherzodbek propiskani ko'chiring yerga. Marsda yuribsiz siz hali ham. Umar ibn Abdulaziz aytibdilar, Isloil, Isroil demoqchilar shekilli, shu kunda haddidan juda ham oshdi. Biz musulmonlar qanday qilib yordam bera olamiz debdilar. Shaxsiy tashabbusni tark qilasiz, ulamolarga ergashasiz, ulamolar yo'l ko'rsatadi. Ahli ilmlarga ergashasiz, o'sha foyda hisoblanadi. Ba'zi odamlarning harakat qilmasligi ummat uchun foyda. Biz nimadir qilishimiz kerak degan gapdan ko'ra biz hech narsa qilmasligimiz ba'zan musulmonlarga foyda bo'lyapti. Shuni ham bilish kerak, shuni ham axir hech narsa qilmasangiz foyda bo'lyapti ba'zida. Mana shu Hizb-i Tahrir tashkiloti hech narsa qilmay tursa musulmonlarga foyda bo'ladi. Hizb tashkilotlari hech narsa qilmay tursa musulmonlarga foyda bo'ladi shu. Musulmonlar hozir dinini o'rganyapti, shariatini o'rganyapti, siyosatini o'rganyapti, asta-sekin Qur'onini yodlayapti, hadis o'qiyapti, tafsir o'rganyapti. Bular nima qilyapti? Biz xilofat o'rnatishimiz kerak deb o'qiyotgan odamlarni ham o'qishlariga bolg'a urishyapti, oyog'ini chopishyapti. Hech narsa qilmang. Agar qo'lingizdan hech narsa kelmasa, hech narsa qilmang, shu islomga foydangiz hisoblanadi. Falsafada bir gap bor. Aristotelning shogirdi so'ragan ekan. Juda sergap shogirdi bor ekan, to'xtamay gapirar ekan. Aristotelga kelib, "Menga hikmatli gaplarni gapirishni o'rgating" deganda, "Senga oldin jim turishni o'rgatish kerak" degan ekan. Seni eng hikmatli holating jim turishing degan ekan. Shu Umar ibn Abdulaziz nomini qo'yib, aniq siz Umar ibn Abdulaziz emassiz. Boshqa sahifadan kirib olib, musulmonlarga bunaqa fitna qilgandan ko'ra indamay turishingiz musulmonlarga foyda. O'zingizga ham foyda. Xafa bo'lmang, birodarimizsiz, musulmonsiz. Alloh nazrida bizdan ko'ra taqvoda siz ancha yetukdirsiz. Biz o'zimizni unaqa da'vogar hisoblamaymiz. Juda ko'p kamchiligimiz bor. Musulmonlar birlashgan kunida musulmonlar orasida fitnachilar bu to'xtagan kunida musulmonlarga quvvat qaytib keladi. Musulmonlar quvvatini qo'lga kiritgan paytida izzatiga erishadi. Izzat nusrat bilan bo'ladi.
hech narsani bilmaydigan 4ta 5ta sapsatovoz chiqib olib xohlagan gapini gapiraverishligi musulmonlarga faqat va faqat zarar keltiradi. Xo'p. Birodarlar, meni bu anaqam qotib qoldi-da, savol chiqmayapti mana tomondan. Lekin anchagina savol bor. Agar vaqtingizni olmasak, ozgina turib beramiz. Mana shu yonda shekilli, qani bismillah. Xudoga shukr, yondi. Serdar Serdar degan birodarimiz Xizr alayhissalom tirikmi debdilar. Xizr alayhissalotu vassalomning tirik yoki vafot etganlari to'g'risidagi dalillarning barchasini olib kelsangiz, sahih rivoyatlarning dalolatiga ko'ra Xizr alayhissalotu vassalom vafot topganlar. Lekin xayoliy fikrlar ham bor. Ba'zilar tirik o'lganliklari to'g'risida aniq dalil yo'qligi uchun u kishini tirik desak ham bo'ladi degan odamlarning ham o'zlarini dalillari bor. Bu dalillarning barchasi sahih rivoyatlarga suyanmagan, balki ko'rgan odamlarning omonatiga qolgan narsalar. Masalan, ba'zi ulamolar "men ko'rdim" degan, ba'zi ahli ilmlar "men ko'rdim" degan, ba'zi odamlardan ko'rganligi to'g'risida gaplarni gapirishgan, bunga o'xshagan hodisalar bilan u kishini tirik ekanligiga dalillar keltirishgan. Bu haqida alohida inshaalloh bir suhbat qilamiz. Ba'zi birodarlarimiz sal mubolag'a qilib tashlashyapti. Xizr alayhissalotu vassalomni o'lgan deganlar vahobiylar deyapti. Bunaqa emas. Bunaqa gap yo'q. Xizr alayhissalotu vassalomning vafot topganlari to'g'risida juda ko'p ulamolardan sahih sanatda rivoyatlar bor. Shu rivoyatlarni ijtihodiga ko'ra o'lgan, vafot topgan deyishgan. Vafot topmaganligi to'g'risidagi gaplarni ham birodarlarni ham gaplari o'ziga yarasha suyanarli gap. Uni olgan ham, buni olgan ham bir-birini malomat qilmasligi kerak. Qahramonjon Mirzayev degan birodarimiz: "Assalomu alaykum ustoz. Iskandar Zurqarnayn bu Aleksandr Makedonskiymi? Noo'rin savol berdim, uzr" debdilar. Yo, noo'rin emas. Hozir tarixiy suhbatlar ichida Aleksandr Makedonskiy, ya'ni Iskandar Maqduniy degan shaxs o'tganligini aytdik. U miloddan oldingi 330-sanalarni odami. Bu Iskandar Maqduniy, Aleksandr Makedonskiy. Lekin Iskandar Zulqarnayn, asli Qur'oni Karimda Zulqarnayn nomi bilan kelgan zot, bu kishi miloddan avval 3000 yil, 3500, 4000 yil avvalgi odam, 3000 yil avvalgi odam. Bular orasida juda katta farq bor. Aleksandr Makedonskiyni Zevs degan xudoga sig'ingan mushrik bo'lganligi tarixiy fakt. Iskandar Zulqarnayn nomi bilan bizni islom adabiyotimizda mashhur bo'lgan tarixiy shaxs musulmon bo'lgan. Yakka Allohga ibodat qilgan. Hattoki nabiylardan bo'lganligi to'g'risida ham aytgan ulamolar bor. Qana qilib Zevsni xudo degan Aleksandr Makedonskiy Iskandar Zulqarnayn bilan bitta bo'ladi? Bu tarixiy yolg'on. Aleksandr Makedonskiyni obro'sini Iskandar Zulqarnayn bilan ko'tarishga uringan tarixiy noxolis odamlarning gaplari bo'lgan. Bu Iskandar Maqduniy bilan Iskandar Zulqarnayn to'g'risidagi farqlarni Ibn Kasir rahimahulloh Kahf surasining tafsirida juda alohida bayon bilan keltirganlar. Bular alohida alohida shaxslar. Xo'p, Abu Abdulloh degan birodarimiz: "Ustoz, farz namozda 2-chi rak'atida Zam sura o'qimay rukuga ketib qolsa, sajda sahv qilish kerakmi yo yo'qmi?" debdilar. Sajda sahv qilinadi. Chunki Zam sura vojib qilishlik. Shuning uchun Zam sura qilmasa sajda sahv qiladi. Umar ibn Abdulaziz: "Misol uchun qaysi ulamolarga ergashamiz?" Bunga javob berdim: "Serdar, Serdar, biz hozirgi vaqtda nima qilishimiz kerak, ustoz?" debdilar. "Biz hozirgi paytda ulamolarimizga ergashishimiz kerak. Din sohasida ulamolarimizga. Doktorlik sohasida doktorlarga. Hamma o'zini bilgan sohasining doirasida turish kerak. Nima bo'lsa shu chiqib kelavermaslik kerak, men ham bilaman" deb.
dinni bilgan odamni dindan mas'uliyati bor, o'shandan so'rash kerak. Dinni bilmagan odam gapirmaslik kerak dinni. Yaxshi emas, yaxshilikka olib kelmaydi. Boshqa sohalarda gapirtirishmaydi-yu. Boshqa sohada ham gapiravergan deydi, juda ko'p falokatlar yuzaga kelardi. Mavzuni bilgan odam gapirish kerak va o'sha bilgan odamga ergashish kerak. Shu bilan inshaalloh natijaga erishiladi. Nasrulloh Habibullayev degan birodarimiz, birlashishimiz kerakligini ko'pchilik tushundi deb o'ylayman. Birlashishning eng yaxshi yo'li nima deb o'ylaysiz debdilar. O'ylaysizmas, birlashishning eng yaxshi yo'li Qur'oni Karimda turibdi. Va'tasimu bihablillahi jami'an va la tafarraqu. Allohning arqonini mahkam ushlanglar, tafriqaga bo'linib ketmanglar, deyapti Alloh taolo. Allohning arqoni bu din bu. Demak, Allohning arqoni din bo'lgandan keyin, dinni o'zining mutaxassisiga ergashganingizdan keyin, shu dinni mahkam ushlagan bo'lasiz, tafriqaga tushmaysiz. Eshit bir jamoat bo'lib chiqib, xizib bir jamoat bo'lib chiqib, Allohning arqonini mahkam ushlanglar, mana bizda bu Allohning arqoni deb da'vo qilishligi noto'g'ri. Bunda hech qachon ittifoq bo'lmaydi. Yevropaning taraqqiyotiga erishishlikdagi g'oyaviy eng ilk qo'yilgan qadam nima bilasizmi? G'arb madaniyatining taraqqiyotga erishishlikdagi ilk qo'ygan g'oyaviy qadam oradagi ixtilofni yo'qotish bo'lgan. O'zlarining oralaridagi ixtiloflarni tamomila yo'qotishib, faqat har kim o'zining mutaxassisligiga yo'nalishligini majbur qilishgan. Hozir Hizbut Tahrir aytadi-yu, Yevropa chiridi, Amerika jarayoqasida, Angliya undoq bo'ldi, Germaniya bundoq bo'ldi dedi. Yolg'on gapirishyapti. Yevropaning bugungi kundagi madaniyati yana 100 yil o'zining mutaxassislari bilan, o'zining kadrlari bilan butun dunyoda peshqadamlikni ushlab tura oladigan saviyada. Odamlarni aldab, musulmonlarni aldamaslik kerak. Xohlaysizmi, yo'qmi? Bugungi kundagi Yaponiyaning mutaxassislik kadr tayyorlash bo'yichidagi saviyasi dunyoda birinchi o'rinda. 100 yil, 200 yil, 300 yilgacha Yaponiyaga hali sifatda hech kim yeta olmaydi. Oy xizib jamoasi, aldamanglar odamlarni. Ular jarayoqasida, ular yiqilyapti demanglar, ular yiqilayotgani yo'q. Ular dunyo taraqqiyotida ancha oldinda. Biz hamma ixtiloflarni yig'ishtirib, kadr masalasida o'zimiz yetarli mutaxassislikka yo'nalishimiz kerak. To'xtatishimiz kerak g'oyaviy fikriy tortishuvlarni. O'zimizni o'zimiz yeyishni to'xtatishimiz kerak. Bormi bizni musulmon ummat ichida atom bombasini yashay oladigan mutaxassislar bormi? Ustozimiz hazrat aytadilar, bir dona o'qni yasol olmaydi shu o'tirganlarning hammasi. Yig'ilsa bir dona o'q yasolmaymiz, o'q. Avtomatni Kalashnikovni Rossiyadan olishga majbursiz. F-16 ni Amerikadan sotib olishga majbursiz. Dron yo Izraildan olasiz, yo Turkiyadan olasiz. Qattan, Turkiya yaqinda boshladi. Izraildan sotib olasiz dronni. Aldamaslik kerak. Biz hamma narsani yig'ishtirib, bolalarimizni o'qitish boshlashimiz kerak. Oldimizga juda katta buyuk maqsadlarni qo'yishimiz kerak. Biz ko'rishimiz shart emas natijani. Biz g'ishlarni qo'yishimiz kerak. O'zimizdan keyingi ummatga bu ruhiyatni singdirib ola bilishimiz kerak. Ey musulmon ummati, biz ilm orqali o'z umurtqa pog'onamizni o'zimiz ko'tarmasak, boshqalar kelib bizni ko'tarib bermaydi. Qachongacha biz iste'molchi xalq bo'lamiz? Qachongacha? Qachon biz o'zimiz ishlab chiqaramiz? Qachon jon kuydiramiz o'zimizni millat uchun, o'zimizni ummat uchun? Qachon? Buni o'ylashimiz kerak. Ana o'shanda
bu ummat birlashadi. Muhammad G'azoliy rahimahullohning gaplari bor. Hazrati Ali radhiyallohu anhu bugun tirik bo'lganlarida atom elektr stansiyalarining tepasida o'tirgan bo'lardi. Ya'ni atom sohasini eng mutaxassisi Ali bo'lardi bugun. Abdurahmon ibn Af radhiyallohu anhu tirik bo'lganlarida iqtisod strukturasining eng katta piri bo'lardi. Islom faqat Qur'on o'qib uni tafsir qilish, hadis o'qib uni tafsir qilishdan iborat emas. Islom o'zining umurtqa pog'onasini tik tutishligi uchun dunyodagi bor sababiyat dunyolarini ham o'rganishlikka majbur. Taraqqiyot borasida o'zining ehtiyojlarini o'zi qondira oladigan saviyaga chiqmas ekan, bu ummat birovlarning qo'lida iste'molchi bo'lib yashashga majbur. Qurol yaroq ishlab chiqarish to'g'risida Amerika dunyoda birinchi o'rinlarda turadi. Amerika qurol yaroq sotishlikda ma'lum bir summadan qimmat bo'lgan qurol yaroqlarni tashqariga sotishda o'sha qurolning ichiga chip qo'yishligi qonunan amalga kiritilgan. Qurol sotsa, tasavvur qiling, Amerika sizga qurol sotsa, siz qurolni sotib olgan paytingizda u qurolning ichida chip bo'ladi. Ularni qonunida belgilangan, o'sha chip bo'lishi shart. Siz bilmaysiz u chipni. Ertaga o'sha qurol seriyalarini Amerika turgan joydan bitta kinopka bilan hamma qurolni o'chirib qo'yishi mumkin. Muhsin yozuvchi o'g'li degan odam bo'lgan Turkiyada. Vertolyotda ketayotgan paytda vertolyot tushib tog'da halok bo'lgan odam. Shu vertolyot Amerikadan sotib olingan. Bularning barchasi biz iste'molchi bo'lganimizda boshimizga keladi. Amerika raqamli texnologiya bo'yicha dunyoda birinchi o'rinda turadi. Dunyoda birinchi o'rinda. Amerika 1 million dollarlik kompyuterlarni tashqariga sotishlikka man qilib qo'ygan. 1 million dollarlik kompyuterni sotishga man qilib qo'ygan. 1 million dollargacha bo'lgan narxdagi kompyuterlarni sotishi mumkin. Undan yuqori qimmat kompyuter sotishiga taqiq qo'ygan Amerika. Nima uchun? Raqam texnologiyasida boshqa mamlakatlar Amerika bilan tenglasha olmasligi uchun. Endi tasavvur qiling, Amerikada 10 milliard dollarlik kompyuterlar bor. 7 milliard, 8 milliard, 9 milliard, yaqinda 11 milliardligini qurishdi. Kompyuterlar bor. Aldamanglar. Bir o'rtog'im aytadi. Qamoqxonada o'tiribmiz deydi. Qo'lida sigaret, bitta sikirib, ertalab turib musulmonlarga qarab, bugun Oq uyda biz haqimizda gap bo'pti. Hizblarni nima qilishni bilmasdan bosh qotyapti ekan Oq uy. Amerikadagi Oq uy O'zbekistonning qamoqxonasidagi Hizb-i Tahrir a'zosini o'ylab bosh qotib qolganmish. Qo'lida sigaret deydi. Men bu deganda butun boshli jamoa ahmoq deb demoqchi emasman, lekin shunaqangi saviya bilan musulmonlarni boshini aylantirmaslik kerak. Kerak emas. Kerak emas, o'zimizni o'zimiz aldashimiz kerak emas. Qilishimiz kerak bo'lgan ishlarni qilishimiz kerak. Ilmda orqada qolib ketdik biz. Bir soat gapirdim, bitta musulmon birodarim chiqib menga nimaga jihod haqida gapirmayapsiz deyapti. Uni doirasi shu, fosil doira. O'sha doirani gapirsam, ha, yaxshi ekan, zo'r domla ekan deydi bu. Uni doirasini gapirmagunimcha men uni oldida hech kim emasman. Shunaqa odamlarning shunaqa saviyasidagi odamlarimiz bor oramizda. Voy, inson musulmon. Biz qilishimiz kerak bo'lgan, yetishimiz kerak bo'lgan o'ta muhim mavzularimiz bor. Bolalarimizni o'ta taxassus borasida jiddiy o'qitishimiz kerak. Ta'lim sistemasida tamomiyla korrupsiyani, porani yo'qotishimiz kerak. O'qituvchilarning obro'sini millat orasida eng buyuk obro' sifatida ko'tarishimiz kerak. Mutaxassislarni yetishtirishni boshlasak, 100 yil, 150 yilda bu millat gavdasini ko'taradi. Butun dunyoga o'zining musulmon shaxsiyatini ko'rsata oladi.
Ungacha iste'molchi bo'lib, bekordan bekorga isroq bo'lib yashab o'tib ketib qolamiz. Buni tushunishimiz kerak. Alp Arslon degan birodarimiz, Alloh bizga va'da berdiki, Aqso masjidi eshiklari tinchlik bilan emas, jihod bilan ochiladi. Aqso eshiklari qulfsiz, kalitsiz qulflangan. Unga faqat bostirib kirganlar kiradi, kalit izlaganlar emas. Debdilar. Buni hech kim inkor qilayotgani yo'q. Buxoriyning rivoyatida bor. Yahudiylar bilan musulmonlar o'rtasida juda qattiq urush bo'lishligini sahih rivoyatda bor. Hatto tosh o'zini orqasida turgan yahudiyni ko'rsatadi, mana meni orqamda tur, o'ldir deydi. Bu bor gap. Lekin siz Qur'onni ko'tarib olib musulmonlarni otib yurishingizni tanqid qilyapsiz. Siz deganimda shaxsan siz o'zingizga olmang, lekin sizni shaxsiyatingizda Qur'onni ko'tarib olib, IShID jamoalariga qo'shilgan musulmon birodarlarimiz musulmonlarning boshigagina balo bo'lishdi xolos. Biz shundan kuyinyapmiz. Askariy tatbiqot, askariy quvvat iste'molchimiz. Ey musulmon ummat, tushunmayapsiz gapimga. Biz hali iste'molchimiz. Wa a'idduhum mastata'tum min quwwa. Qur'oni Karim a'idduhum deyapti. Sotib olinglar demayapti, sotib olinglar demayapti. Mutaxassisingiz bormi? Bitta dron ishlab chiqara olasizmi, Alp Arslon birodarim? Dronni ko'rsangiz bilamiz, dronni ko'rsak nima ahvolga tushamiz? Jihod qilishimiz kerak. Qo'lingizdagi ragatka bilan jihod qilasizmi? Yoki boshqa mamlakatdan o'sha dushmanni o'zidan sotib olgan qurol bilan jihod qilasizmi? Xafa bo'lmang, masxarabozlik qilyapsiz. Xafa bo'lmang. Men nima deyapman, siz nima aytyapsiz? Uni bilamiz, hamma turibdi, matnlar turibdi o'rtada. Lekin matnga loyiq ummat qani? Qani o'sha ummat? Bu uchinchi bor mendan gap eshitishingiz, Alp Arslon birodarim. Saviyani oshirish kerak, sal saviyani oshirish kerak. Musulmon shaxsiyatining muomalasida musulmonligi bilinib turish kerak. Musulmonga nisbatan. Agar siz o'sha saviyani yo'qotsangiz, qayta aytaman, dushmanning qurolini ko'tarib faxrlanib yuraverasiz, jihod qilyapman deb. Qanaqa jihod qilyapsiz? Qanaqa? Dushmanning quroli bilan nima jihod qilasiz? Bu gapimni eshitib, qurol sotib olish noto'g'rimi deyishi ham boshlashi mumkin ba'zilar. Noto'g'ri emas, lekin kamchilik u. A'idduhum mastata'tum min quwwa. Alloh taolo quvvat, quvvatdan murod payg'ambar alayhisalom romyu deganlar, otish deganlar. A'idduhum mastata'tum min quwwa. Qo'linglardan kelgancha istitoatinglar yetguncha tayyorgarlik qilinglar deganlar. Bugungi kunda kim bilan urushyapsiz? O'shalarga yarasha sizda qurol bo'lish kerak. Ularga javob bera oladigan qurol bo'lish kerak. Germaniya SSRni parchalashga kelgan paytida oxirga chiqarilgan qurollar natijasida Germaniya orqaga chekingan. O'sha qurollardan bittasi Kalashnikov, bittasi Katyusha. Qurol ishlab chiqargan musulmon emas o'shalar, dahriy tuzum bo'lgan. Germaniyani o'zidan qurol sotib olib, Germaniya bilan urushmagan, Germaniyaga qarshi Kalashnikovni Kalashnikov degan odam ishlab chiqqan, Katyushani ishlab chiqqan odam o'zini qizini nomiga Katyusha deb qo'ygan. O'sha sababidan dushmanga muqobil tura bilgan. Agar dushmanga muqobil tura biladigan saviyada bo'lmasangiz, dushmanning qurolini olib, dushman aytgan joyga otishdan boshqa ishga yaramaysiz. Nahotki tushunmayapsiz. Shayx Abdulaziz Tarifi hafizahulloh aytgan gap ekan yuqoridagi. Uni tasdiqlayapmiz, gap bo'lishi mumkin emas. Matnlar, fikrlar hammasi aytdim, bu fikr sizdan chiqmagan bo'lsa kerak deb. Shayx Abdulaziz Tarifi, yaxshi. Bu gapni tan olyapmiz, buni hech kim inkor qilmaydi, lekin o'shanga munosib qani shaxs degan savolni o'zimizga berishimiz kerak.
Umar ibn Abdulaziz aytibdilar, birodar, meni ismimga e'tibor bermang. Ya'ni bu o'zim uchun tadbir qilmoqdaman. Siz savolimga javob bering, shuni yaxshi bo'ladi debdilar. Men e'tibor bermayapman, faqat misol keltirdim. Shunaqangi berkinib olishlikka, tadbir qilishlikka majbur ekansiz, unda boshqa odamlarni ham o'zingiz singari qadrlang. Siz berayotgan savolni savol berishda qo'rqib ketyapsizmi? Unga javob berayotgan odam ham shu mas'uliyatga tushib qolishi mumkin-ku deng. Menga-ku tavakkal gapirib olyapman. Lekin boshqa odamga ham shuqa savollarni berayotganingizda o'zingizni o'sha odamning o'rniga qo'ying. Siz qo'rqiyapsiz, tadbir qilyapsiz. Qo'rqoq demayin, tadbir qilyapsiz. Xo'p, qarshingizdagi odam nima bo'lsa bo'lsinmi? Siz savolni berib turib, qo'pol qilib aytganda pisillatib qochib keting, uning hidiga biz javob beraylikmi? Shuning uchun aytaman men, doim o'y ko'rishib gaplashish kerak. Bunday odamlar bilan ko'rishib gaplashganingizda shunaqangi nozik joylarda o'zi bilmagan mavzuga aralashganini ko'rsatib qo'yadi odamlar. Allohumma solli va sallim. Xo'p. Farhod Tursunovich To'lqinjonov degan birodarimiz savol berayotgan ekanlar. Ustoz, sizga bir savolim bor. Bir xonada namoz o'qiyatsa, uyiga minamiyot tushishlik borasida bollarini sochilib ketgan jasadini terish uchun namozini buzsa bo'ladimi debdilar. Savolingiz kinoyaviy savol. Ustimizdan kulmoqchisiz. Musulmon xulqiga yarashmagan savol beryapsiz. Namozni qachon buzishligi fiqhiy masala va bu namozni qachon buzishligini fiqhiy masalasiga oid javoblarni berganmiz. U minamiyot tushib bir odam sochilib ketsa namozni buzishlik, buzmaslik to'g'risidagi bunaqangi kesatiq savollarni bizga bermaganingiz afzal. Chunki biz kofir odam emasmiz. Munofiq odam emasmiz, musulmon insonmiz. Musulmon odamni bunaqangi kesatiq bilan, bunaqangi bir tupikka tiqib qo'yay deb savol bermaydi. Savol berish odobiga ko'ra qilayotgan ishingiz yaxshi emas, musulmon xulqiga, odobiga tegishli gap emas. O'zi shundoq ham namozingiz buziladi ustingizga minamiyot tushgandan keyin. Alloh asrasin o'sha minamiyot tushishligidan boshqa holatdan. Biz tashvish qilayotgan narsa o'sha minamiyot musulmonning minamiyoti bo'lmasin deyapmiz. Musulmonning boshiga tushgan minamiyot bo'lmasin deyapmiz. Tashvishimiz shu. Begali Mahmudov degan birodarimiz aytibdilar. Begali Maqsudov degan birodarimiz musulmonlarning dunyo karvonidan ortda qolishligining yagona sababi islomdan uzoqlashganligimizda. Islomdan uzoqlashligimizning sababi malay xoin hokimlar va adashtiruvchi ulamolar debdilar. Bu savol bo'lmasa kerak, shaxsiy fikrlar ekan. Adashtiruvchi ulamolar degan gapingizga qo'shilmayman.
musulmon ummat ulamolariga ergashmaslik oqibatida orqada qolib ketdi. Chunki ulamolar, haqiqiy ulamo nomiga sodiq odamlar ummatning qayerida bo'sh joy bo'lsa, o'shani to'ldirishlik bilan mas'ul. Ulamolarning vazifasi shu. Ulamolar aytadi, mana bu soha bu ummatga zarurat. Uni to'ldirishimiz kerak. O'rnini qoplashimiz kerak. Hoy musulmon ummat, buni to'ldiraylik deydi. Bitta jonli misol. Rahmatulloh degan domlamiz o'sha ginekologiya masalasi bo'yicha ayollar tug'ruqxonada ishlasin, erkaklar ishlamasin. O'rnini ayollar bilan to'ldirishimiz kerak deganida qancha fitna qildi fitnachilar. Mana shu ulamolarning vazifasi shu aytish. Ummat unga ergashish kerak. Shahdam qadam bilan oldinga chiqish kerak. Aytish kerak, ha, biz shu mavzuni, shu vaziyatni to'ldiramiz. Mana biz buni o'qiydigan deyish kerak. Ulamolar keyin boylarga aytish kerak, "Oy, pulingni Dubayga sarflab, Malayziyaga sarflab, to'tta xotin, uchta xotinga sarflab yurmasdan mana bu bechora talabani o'qit" deyish kerak ulamolar. Deyapti ulamolar. Lekin ulamolarni yomonlash bilan ovora bo'lishlik bu fitnaning asl boshlaridan biri. Ulamolarni yomonlamang. Zohiriy ma'noda ummatning orqasidan pichoq urgan bo'lasiz, botiniy ma'noda avlodlaringizdan solih odamlar chiqmaydi. Masxara qilyapti anu jamoa, fitnachi jamoa. Yuzi qoraning muridlari. Men yuzi qora deganda bilib olinglar, yuzi qorani men aytganman ta'rifini. Yuzi qora odam o'shalar. Har yozganda la havla va la quvvata illa billah deb kulyapti. Islom kalimalarini bunaqa ustidan kulishlikka like bosayotgan, o'zini mujohid deyotgan odamlar ham bor. Voy, mujohid nomini bulg'amang birodar. Islomni ustidan kulayotgan itni nimaga like bosyapsiz? Nimaga yoqti bosyapsiz? Gapini quvvatlayapsiz. La havla va la quvvata illa billah, bu zikr bu. Jannatni kalitlaridan biri, sahih hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tavsiya qilgan duo bu. Buni gapirib masxara qilayotgan betayin, beyuz kallasi qurt yegan odamlarni nima uchun yoqlayapsiz? Voy musulmon, nima uchun yoqlayapsiz uni? Kasal jamoa ular, kasal. Ulamolarni gapirayotgan o'shalar, o'shalar, o'shalarni gapini begala maqsud deb olib kelyapti bu yoqqa. La havla va la quvvata illa billah masxara qilyapti. Shar'iy jazo bo'lsa, bular aniq jazolanadi shu odamlar. Islom yetim bo'lib qoldi. Islomni himoya qilib, qonuniy tarzda uni haqqini himoya qiladigan odam qolmaganligi uchun bunaqangi safsataboz sharlatanlar chiqib olib, la havla va la quvvata illa billah kalimamizni ustidan kulyapti. Yana musulmonman deyapti shu. Ulamolarni asosan yomonlashlik uchun vazifalantirilgan. Orqasida odamlar borligini bilamiz. Pulga ishlayapti bular. Voy, inson ko'zingizni oching, pulga ishlayapti. Qo'limizda dalillar bor. Dalillar bor, qo'limizda dalillar bor. Pulga ishlayapti. Xoyin odamlar. O'shalar aytayapti ulamolarni yomonlashligini, o'shalar gapirayapti. Qo'shilmang ularga. Iymoningizga putur yetmasin, ehtiyot bo'ling. Umar ibn Abdulaziz so'rayaptilar, jamoatni gapirdingiz, siz qaysi jamoatdasiz debdilar. Men ahli sunna val jamoadamman. Boshqa nomni o'zimga loyiq bilmayman.
Mana bu joyda Ulug'bek Yusuf degan birodarimiz yozyaptilar. Iste'molchi bo'lib bo'lish bilan cheklanmaslik haqida gaplarga qo'shilaman. Odamlarga ilm olish faqat diniy bilim bilan cheklanmasligini tushuntirishimiz kerak. Musulmon dunyoviy ilmni egallashga g'ayrat ko'rsatishi ayni paytda diniy ilmni ham tashlab qo'ymasligi kerak deyaptilar. Bu avvalgi suhbatlarda ham aytganmiz, diniy ilm, dunyoviy ilm degan gapni bo'lmaydi islom. Islomni tushunchasi shu. Islom insonlar uchun manfaatli har qanday ilmni o'rganishlik farzi kifoya deydi. Musulmon ummat, musulmon jamoat, musulmon xalq, musulmon millat qaysi sohada oqsayotgan bo'lsa, o'sha sohada mutaxassis yetishtirib o'qitishligi farzi kifoya. Boylar mablag' tomonidan, talantlar uni o'qib o'zlari qobiliyat ma'nosida, ulamolar buni tavsiya qilib ko'rsatib bir-biriga ko'rsatish ma'nosida, dalolat qilish ma'nosida o'sha sohani yetuk kadrlarni yetishtirib chiqarishimiz kerak. Kerak shu vazifa shu. Ahli sunna va jamoa sifatida qonuniy asoslardan foydalanib, qonuniy huquqlardan foydalanib, mas'uliyatlarimizni o'rniga keltirishimiz kerak. Ana o'shanda Qur'on o'qish, namoz o'qish, roza tutish, ibodatlarning barchasi insonni o'zi bilan Alloh o'rtasidagi vazifalari. Lekin jamiyatdagi vazifalari Alloh buyurgan vazifalar. Ularni ham amalga oshirishlikda suskashlikka yo'l qo'ymaslik kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Vala tahinu vala tahzanu va antumul a'launa in kuntum mu'minin" degan. Xafa bo'lmanglar. Tushkunlikka tushmanglar. Va antumul a'launa, sizlar oliysizlar, in kuntum mu'minin, agar iymon keltirgan bo'lsanglar. Bu joydagi iymon iymon asoslariga tegishli. Lekin oyati karimaning om ma'nosi, iymon ma'nosini om zikr qilgandan Allohning aytganini qilganimizdagina biz Allohga iymon keltirganimizdagina Allohning buyruqlariga ilmiy ma'noda ham amal qilganimizdagina farzi kifoyalarni Allohning buyrug'i bilan to'ldirganimizdagina dunyoda oliy maqomlarga erishamiz. O'rta asrlarda qaysi sohadan kiring musulmonlar birlamchi bo'lgan? Oddiy material ishlab chiqarish, mato ishlab chiqarish sohasida Iroq, Dimashq dunyoda birinchi o'rinda bo'lgan. Eng sifatli mato Iroqdan chiqqan. Hatto Leonardo da Vinci Maryam onamizning rasmini cherkovga chizgan paytida eng chiroyli matoni Maryam onamizning ustiga kiydirishlikni orzu qilgan. Chunki o'sha davrda o'zining zamonasida Maryam dek zotni chizyapti o'zining xayolida cherkovda. Maryam onamizga kiydirgan kiyimini Iroq matolaridan tasavvur qilib kiydirgan. Borib ko'ring, Maryam onamizning kiyimida la ilaha illalloh kalimasi turibdi. Leonardo da Vinci arab tilini o'qishni bilmaganki, uni naqsh deb o'ylagan. Maryam onamizga kiydirib qo'ygan, Maryam onamizni tasviri deb chizgan rasmga material sifatida Iroqdagi musulmonlarning materiallarini kiydirgan. Nimaga dunyoda birinchi o'rinda bo'lgan material ham? O'rta asrlarda shunaqa bo'lganmiz biz. Bizda ajdodlar shunday bo'lgan. Bugun din sohasida ham qoloqmiz. Buni oqibatida din desa, bitta jamoatni tushunib, qo'limizga qurol olib, musulmonni otishga ham tayyor bo'lib qolyapmiz. Siyosiy ma'noda ham oqsoqmiz. Bitta mamlakatning podshosi, prezidenti chiqib, Quddusni poytaxt qilish kerak degan taklifni qilsa, Quddus poytaxt bo'ldi deb yuribmiz. Siyosiy ma'noda ham hali fikrimiz yetarli shakllanmagan. Iqtisod ma'nosida ham birovga qaramiz. Fan, texnologiya, sanoat, ishlab chiqarish juda orqadamiz. Sifat ma'nolarida orqadamiz. Rost real gapni gaplashishimiz kerak. Yutuqlarimiz o'zimizniki, real gaplarimizni ko'rishimiz kerak. U hizbiy jamoalarga o'xshab o'zimizni o'zimiz qondirib o'zimizni o'zimiz aldab yurmasligimiz kerak. Yevropa chiradi, ertaga qulaydi, Amerika chiradi, biz Amerikaga xilofatni o'rnatamiz. Shu ketishda men aytayapman, shu ketishda. Amerikani ham kadrlari yetarlik, Yaponiyani ham kadrlari yetarlik, hattoki Koreyani ham kadrlari yetarlik. Angliya, Germaniya, Germaniyaning har bir fuqarosi o'zini men injenerman deydi. Har bir fuqarosi. Har bir fuqarosida yangilik bor.
o'qigan biladi, fundamenti bor. Biz maktablarimizda poraga o'rgatib o'qishni rasvosini chiqaryapmiz. Bolalarimizni tarbiyasiga biz kuchimiz yetmayapti. Nimani gapirasiz? Qanday qilib nima o'rnatasiz? Qatki xalifa o'rnatasiz bu turishda? Qanday qilib? Kulgi bo'lmoqchimisiz? Mana islom musulmonlarining ahvoli dedirmoqchimisiz? Axir kulishyapti, voy, biz ustimizdan kulishyapti. O'shaning uchun bilishimiz kerak. Din dunyo degan narsa yo'q. Musulmon odam, musulmon shaxsiyat o'ziga, oilasiga, jamiyatiga, millatiga, ummatiga manfaatli qo'lidan kelgan ishni qilishligi din hisoblanadi. Uni ajratmaydi. Ajratadigan jihatlari bor. Alloh bilan o'zining o'rtasidagi muomala deydi. Banda bilan banda o'rtasidagi muomala deydi. Bandaning o'zi bilan muomalasi deydi. Bandaning jamoadot, mavjudot, maxluqotlar bilan bo'lgan muomalasi. Bularda ajratiladi. Kimga qanaqa haq berishligi. Lekin diniy ilm, dunyoviy ilm deb islom ajratmaydi. Xo'p, azizlar, bugun suhbatimiz sal cho'zildi, savol-javob cho'zildi shekilli. Mavzu Masjidul Aqsoning tarixi edi. Qisqa-qisqa aytdik. Masjidul Aqsoni 2 marta fath bo'lishini ham gapirdik. 3-chi fathni kutyapti. Armageddon to'g'risida gapirishim kerak edi. Armageddon urushi degan aqida bor. 3-chi jahon urushi deydi buning bugungi kunda. Armageddon kinosi ham bor, ko'rganlar bo'lsa kerak. Men u kinoni ko'rmaganman. Tarixiy Armageddonni o'zi eski ahdda mavzusi bor. Bu mavzularni bitta ipga chissa bo'ladigan holati bor. O'shanga o'xshagan qadamlar bor. Urush chiqarishlik oqibatida siyosiy mavqifini quvvatlash uchun harakat qilgan jamiyatlar bor. Ularga aldanib qolmasligimiz kerak. Biz yana qayta aytamiz, musulmon shaxsiyat sifatida o'zimizni huquqlarimizdan foydalangan holda mas'uliyatlarimizni amalga oshirish orqasida turishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni dunyoda fitnalardan omon saqlasin. Ota-onalarimizni o'tib ketganlarini rahmatiga g'arq qilsin. Tiriklarini, umrlarini uzoq, ibodatlarini qabul, tanijonlarini sog' qilsin. Farzand zurriyotlarimizni sof musulmon ruhiyatida tarbiya topishligini Alloh taolo o'zi tavfiqi inoyati bilan ato qilsin. Ahli ayollarimizni hayo, iffat, itoat kabi ziynatlar bilan Haq taolo o'zi ziynatlasin. Ustozlarimizni qilayotgan xizmatlariga Alloh subhanahu va taolo ulkan ajr mukofotlar bersin. Qilib ketgan ishlarini orqalaridan sadaqa-i joriya bo'lib borishligini nasib qilsin. Tirik yurgan ulamolarimizni Alloh subhanahu va taolo ishlariga rivoj, barakot, nusrat va izzat ato qilsin. O'zlarimizni gunoh, xato, nuqsonlardan qutulishligimizda o'zi quvvat ato qilsin. Oramizdagi sodda, samimiy, xolis musulmonlarimizni dushmanga aldanib qolishlikdan Alloh subhanahu va taolo o'zi himoya qilsin, o'zi asrasin. Islom ummatini bir yurak, bir musht, bir qalb bo'lib harakat qilishligida o'zi Alloh taolo o'zi nusrat bersin. Dushmanning fitnalarini o'zlariga qaytarib oborib ursin. Zolimlarni zolimlar bilan ovora qilib qo'ysin. Haq ahlini Alloh subhanahu va taolo haqning orqasida sobit turishliklarida o'zi yordamchi bo'lsin. Biz nochor, notavon bandalarni ham haq ahllaridan bo'lishligimizda Alloh taolo o'zi nusrat bersin. Boylarimizni qalblariga sahiylik sahovatini Alloh taolo o'zi solsin. Boylarimiz topayotgan mablag'lari Allohning huzurida omonat ekanligini his qiladigan saviyaga chiqsin. Saplayotgan pullarini ummat uchun, millat uchun foydali yo'lga sarflamaslikning gunohi, mas'uliyati og'ir ekanligini boy, g'ani birodarlarimizga Alloh taolo o'zi bildirsin. Kadrlarimizni, mutaxassislarimizni Alloh subhanahu va taolo yetishib chiqishligida o'zi yordamchi bo'lsin. Yurtimizni, xususan butun islom yurtlarini urush olovlaridan omonda saqlasin. Kofirlarning yoqmoqchi bo'lgan urush olovlarini Alloh subhanahu va taolo o'zi
o'chirsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.